Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Assalatu vesselamu ala Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Daccal hususudaki derslerimizi devam etkizemiz. Daccal yeryüzü boylap insanların fitnelerleştirişliği de 40 gün güne devam ediyordu. Yani 40 gün güne insanların fitneye uçuratıp yürüyordu. Lekin onu bu 40 günü siz bilan bizi oddiy kunlarimizda bo'lmaydi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar, uning bir kuni bir yilga barobar. Ya'ni sizlarning bir yilinglarga barobar. Yana bir kuni sizlarning bir oyingizga barobar. Yana bir kuni esa sizlarning bir haftangizga barobar. Qolgan kunlar esa sizlarning kunlaringizga o'xshaydi. Ya'ni Alloh taolo uning kuniga shunday bir davomiy qiladiki, bomdoddan kun botguncha bo'lgan kuni siz bilan biz sanaydigan bir yilning uzoqligiga barobar bo'ladi. Sahobalar Rasulullohdan bu so'zni eshitganlaridan keyin ibodatga haris bo'lganliklaridan yo Rasululloh, uni bir kuni bizi bir yilimizga barobar bo'ladigan kunda biz bir kunlik namoz o'qiymizmi yoki bir yillik namoz o'qiymizmi deydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "La uqduru lahu qadra." Yo'q dedi. Unga teng namoz o'qiysizlar dedi. Ya'ni bir yillik namoz o'qiysizlar degani. Bu nima degani? Bir yillik namozni bir kunda o'qigan odam jahannam namozidan boshini ko'taradimi? Ya'ni uni ro'barasiga chiqmaylar degani. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, agar sizlar qaysinglar ana shu zamonga ro'baro bo'ladigan bo'lsanglar, uning ro'barasiga chiqmaylar. Uni oldiga chiqmaylar deydi. Hadisdan ma'lum bo'ladiki, oy tutilishi bor, kun tutilishi bor, yoki shunga o'xshagan bir boshqa bir sayyoralarga, boshqa bir planetalarga boriladigan bo'lsa, u yerda namoz o'qishlikning vaqti ana shu vaqtga qarab belgilanadi. Oxirat ilmini o'rganishlikda foydalardan bittasi shu deb aytganlik darslarimizning boshida. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Dajjal haqida aytadi. U Shom va Iroq orasida zohir bo'ladi. O'ngni ham, chapni ham, g'arbni ham, sharqni ham fitnaga to'ldiradi. Ey Allohning bandalari, sobit turinglar. Dajjalga iymon keltirib, unga qattiq ergashganlar yahudlar bo'ladi. Imom Muslim sahihlarda keltirgan hadisda Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Dajjalga Isfahon yahudilaridan 70 ming kishi ergashadi. Ularning yelkalarida laffofa deyiladi, ana shu yahudiligini bilib turadigan bir diniy bir kiyimi, bir alomati bo'ladi. Biz tilda bir sharf desak, osonroq tushunsa kerak. Yahudiligini bildirib turadigan ana shunday bir matohi bo'ladi ustida. Yahudilarning mana shu Isfahondan bo'lganlari 70 mingtasi unga birinchilardan bo'lib ergashadilar. Yahudilarning dinlarida Dajjal chiqishida haqida ma'lumotlar bor. Ular uni zohir bo'lishini kutadi. Ularning kitoblarida Damasaya deb nomlanar ekan. Ularning gumonlaricha Dajjal oxir zamonda zohir bo'lib, uni hukmronligi dengiz quruqlikka yetadi. Dajjal bilan daryolar kesib yuradi va bu narsa Alloh tomonidan unga berilgan mo'jiza deb e'tiqod qiladilar. Hamda Dajjalga ergashganliklari uchun Dajjal ularga yer ostida yerdagi hamma hukmronligini yahudlarga qo'liga qaytarib beradi. Ya'ni butun yer yuzining hukmronligini yahudlarning qo'liga qaytarib beradi degan e'tiqod qilishganligi uchun birinchi bo'lib unga ergashadiganlar yahudilar bo'ladi. Bu ularning dinidagi ma'lum narsa. Lekin Iso, Masih Iso alayhissalom kelgan paytda yo'q, bu u Masih emas. U Masih bu tanishgan emas. Vaholanki Iso alayhissalom ham o'zi yahudiy bo'lgan millatdan. Dajjal Makka va Madina shahridan boshqa hamma shaharlarni aylanib chiqadi. Faqat Makka bilan Madinaga kirmaydi. Imom Buxoriy sahihlarda keltirgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Madinaning atrofida uni himoya qilib turadigan farishtalar bor. Madinaga to'un, ya'ni vabo hamda Dajjal hargiz kira olmaydi. Buxoriydan boshqa keltirgan hadisda Rasululloh aytadilar, Madinaga Dajjal xavfi qo'rquvi kirmaydi. U kunda Madinaning 7 eshigi bo'ladi. Har bir eshigida 2tadan farishta o'tdan bo'lgan qilichini yalang'ilashlagan holda turadi. Dajjal unga kiraman desa, ular uni qaytarib turadi. Dajjal bu ikki shaharga kirmoqchi bo'lsa, ya'ni Makka bilan Madina shaharlariga kirmoqchi bo'lsa, farishtalar uni qo'llaridagi o'tdan bo'lgan qilichlar bilan qaytaradilar. Farishtalar ularni kirgizmas ekanlar, u bir oyog'ini Sabaha degan joyga qo'yadi. Ya'ni Madinada hech qanday ekin-tikin o'smaydigan Madinaning bir mintaqasi. Bu mintaqani ulamolar hozirgi kundagi Jamiyatul Islomiyaga yaqin bo'lgan bir joy deb atashadi. Bu shunday bir yerki, ekin-tikin hech qanday narsa o'smaydi.
Daccal kiralmazdan, ana şu mintakaya bitti ayağını koygen payette, yer titriydi. Üç ümmete kattık titriydi. Şunda Nabi sallallahu aleyhi ve sellem dediler, Medine'de üç ümmete yer titriydi. Şunda Medine'deki her bitti kafir, peki her bitti münafık, Medine'nin taşlar çıkıp, Daccal yerleşedi. Yani Peygamberimiz başka hadislerde dediler, Medine, özünün içindeki necasatlarını sürüp çıkaradı. Mana shu Dajjalning kelishi bilan Madinada agar kofirlar bo'lsa yoki munofiqlar bo'ladigan bo'lsa, Dajjalga chiqib ergashib ketadi. Dajjaldan qanday saqlanish mumkin? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Davud keltirgan hadislarda, sizlardan birortangiz Dajjal chiqqanini eshitsa, undan qochsin. Uning ro'barasida turmanglar. Bir kishi uning oldiga o'zini mu'minman deb boradi-yu, lekin uni fitnaga solib qo'yganligidan, uni shubhaga solib qo'yganligidan Dajjal kofir bo'lib unga ergashib ketib qoladi. Ya'ni mo'min manda boradi fitnani kattaligidan, imtihonda og'irligidan, shubhani kattaligidan kofir bo'lganligini sezmay qoladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Imom Muslim keltirgan hadislarda aytadilar, odamlar Dajjaldan qochib tog'larga chiqib ketadilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning boshqa ko'rsatmalarida sizlardan qaysi biringiz Dajjal chiqqan zamonda bo'lsa yoki Dajjalga ro'baro bo'lsa Kahf surasida boshidagi oyatlarni o'qisin. Ya'ni 1-dan 10-gacha bo'lgan oyatlarda tog'i zolim podshohning zulmidan qochib, toqqa kirib berkingan yigitlar haqidagi qissa ketadi. Bunda shu nima hikmat bor deyilsa, ulamolar aytadiki, ayni mana shu oyatni o'qishlikda. Mana shunday bir zolim chiqqan paytda uni tashlab qochib ketishlikka ishora bor. Shuning uchun Kahf surasi o'qilish kerak deb aytadi. Ana shu zolim podshohdan qochib, yosh yigitlar g'orga qarab kirib ketdi, 300 yildan ortiq muddat u yerda uxlashdi. Alloh taolo ularni o'zi saqladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zavrida mana bir ajib qissa keladi Imom Muslim sahihlarida. Qaysi o'rinda Dajjal haqida gapirilsa, mana shu qissa keltiriladi. Hamma sunan kitoblarida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida Sofi ibn Sayyod ismli bir yigit bo'ladi. Yahudilardan bo'lgan bir Yahudi yigit bo'ladi, 12 yashar bo'ladi. Rasululloh ana shu Ibn Sayyodni kuzatib, undagi ba'zi bir alomatlarga qarab turib, mana shu Dajjalmikin deb gumon qilardi. Ya'ni ana shu davrda yashagan odamni payg'ambarimiz Dajjal shumikin deb gumoni bo'lardi. Kunlarning birida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birgalashib chiqishdi-da, Yahudilar yashaydigan tomonga, Madinaning o'sha tomoniga borishdi. Yahudilarning bog'lardan biriga kirishdi. Umar ibn Xattob hikoya qiladi. Rasululloh xuddi bir narsadan berkinib qo'rqqandek bir daraxtning orqasiga o'tardilar deydi, ozgina turib, ya'ni yugurib-yugurib borib, nanaki daraxtning orqasiga o'tib ozgina turar edi. Go'yo bir narsani poylagandek. Biroq ko'rib qolmasin deb ehtiyot bo'lib turib, daraxt orqasida turadi, yana ozgina turib yugurib nanaki daraxt orqasiga boradi. Xullas, ana shu 12 yasharli Sofi ibn Sayyod ismli yigit uxlayotgan daraxtning oldiga yetib boradi. Ya'ni uyg'onib ketmasin degandek, biroq ko'rib qolmasin degandek, Rasululloh mana shunday bir ehtiyotkorlik bilan boradi. U Sofiyning ustiga borganida Sofi chalqamchasiga yotib olib, osmonga qarab yotib, rasa bir undan har xil ovozlar, g'udrashlar, xurrelar ovozlarni eshitib turadi ovozlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sekin uning ustiga keladida, uni so'zlariga, undan chiqayotgan ovozlarga diqqat bilan quloq solishni boshlaydi. Go'yoki bir narsani o'qimoqchi bo'lganda diqqat bilan quloq solib turadi. Rasululloh hali hech qancha ustida quloq solib turmasdan turib, ana shu Sofiyni onasi uydan chiqib qoladi-da, payg'ambarimizni uni bolasini ustida turganligini ko'rib turib, "Ey Sofi" deydi. "Ustingda Muhammad turibdi, uyg'on" deydi. Deganda hali Sofi shunday uyg'onadi-da, shundek bir g'azabdan pishqirib, ovozlari boshqacha bo'lib, payg'ambarimizga bir g'azab bilan qarab turadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar uyg'otmay turganida buni Dajjalmi, Dajjal emasmi bilib olardim deydi. Mana shu tamtamanalardan, mana shu ovozlaridan, undan chiqayotgan bir tovushlardan payg'ambarimiz uni kimligini bilmoqchilik bo'lganiga yaqin bo'lib turganda, bilib qolishiga yaqin bo'lganda onasi uyg'otib yubordi. Shunda 12 yashar bola bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rtasida shunday bir suhbat ketyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Ey Sofi" deydi. "Meni Allohning rasuli ekanimga guvohlik berasanmi?" Sofi aytadi: "Seni ummiylarning nabiysi ekanligingga guvohlik beraman." 12 yashar bola Rasululloh bilan gaplashyapti. So'ngra Ibn Sayyod payg'ambarimizga: "Ey Muhammad, sen meni Rasululloh ekanligimga guvohlik berasanmi?" dedi. Subhanalloh.
Yani 12 yaşar bola paygambarımızı yatırken gapını göreyim. Ve halen ki Yahudiler bilerdi de paygambarımızı hakkı Resul ökenlikine. Lekin Yahudilerden bulmaken için iman keltirişime geldi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem amantu billahi ve rasulih. Amantu billahi ve rasulih dedi. Bunu savalıge. Allah'a ve onun paygambarlığına iman keltirdim. Allah'ın ve onun paygambarlığına iman keltirdim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safi'ye karayıp durup, Safi dedi. Men içimde bitti sözde yaşırdım. Bilesen mi şu kaç söz dedi. Safi dikkat kılıp durdu da adduh, adduh dedi. Resulullah avazini öçür, ünini öçür. Haddini aşma, avazini öçür dedi. Çöçüp gitti. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oldu Türkiye Ömer. Ya Resulullah, ne meni yaşarı deyiz? Ne meni buna kadar kattık keskin cevap verdiniz de gene de. Men unge deydi. Duhan, tutun degen sözde yaşarıdım deydi. O bana şu duhan degen sözde yarımını şüngen idi. Peygamberimizi dilinde türken sözde yarımını şüngen topken idi. Şimdi Peygamberimiz hali duhan deyip etmezden durup, adduh deyişliği gele, şart duhta tutup ününü öçür. Haddini aşma dedi. Şimdi onlar ya Resulullah, ruhsat verin çofta şekerlasını bunu dedi. Resulullah Umar'a karab, ey Umar dedi. Onu tınç koy dedi. Eğer o hakikaten daccal olsa, sen hiç ne sakılamıyorsan onu. Eğer daccal olmasa, onu öldürgenliğinden senge hiç kandil manfaat yok dedi. Resulullah s.a.v. bilen, Safi ibn-i Sayyad ortası boge bana şu vakıya, bütün Müslüman ortası da takip etti. Hemen Safi ibn-i Sayyad'dan ihtiyat buladığım oldu. Nebi s.a.v. oldu da, Umar ibn-i Hattab, Allah'a kasem, Safi ibn-i Sayyad daccaldır dese, Resulullah işlerdiler de indemezdiler. Yani bir acayip kıssa ki, Resulullah davrı da var değil yaptı bu kişi. Safi ibn-i Sayyad, bana şimdiki bir peygamberimizle bugün şu işiden ki, bana ettik adamlar ondan ihtiyat buladı yan buluştu. Safi keyinçelik, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etkenlerden keyin, yaşkattıydı, boy buldu, seyir farzan buldu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem daccalını sıfatlayanı da aydardılar, onu zürriyatı bu miydi? Yani orkasından kaladığın farzantı bu miydi de yanıdı. Tuğumas bola değil yanıdı. İbn-i Sayyad katta boldu, boy boldu, Peygamberimiz onun közünü gılay bola de yanıdı. Közü soppa soğudu, farzantları köpeydi. Resulullah vafatıdan keyin İbn-i Ömer, Abdullah İbn-i Ömer bilen, Abdullah İbn-i Ömer raziyallahu anhu bilen, Safi İbn-i Sayyad Medine'nin tar köçelerde şunu tuğunaş gibi kalıştı. İbn-i Ömer şunu da karası, 10 közü huddu sıkılgen üzümü donasındaki kuru kışayıp koyanıdı. Huddu peygamberimiz daccalda sıfatlar. Onun 10 közü gılay boladı. Kurugen üzüm donasındaki kurugen kışayken halde boladı. Degendek közü bana şimdi halat yekip koyanıdı. Şunda İbn-i Ömer körü korkup yetti de İbn-i Sayyad dedi. Kaçan közü bunu kabuk aldı seni? O ayette bilmiyim ben dedi. İbn-i Ömer'den aldığı birkaç bir ashabları boladı. Közün özünü başında durup, kaçan şunu diye bakma geleni bilmiyorsan mı? Açık giden payıda. Bu İbn-i Sayyad etti ki, eğer dedi, Allah halası beni bu közümü senin o kolindeki tayağını yokuşat, tayağını üçüye çürüp koyuşu mümkün dedi. Kolindeki hastayını üçüye beni közümü çürüşü mümkün dedi. Yani da İbn-i Ömer şunu diye gazabı çıktı da, gazablanken halde tayağı bile opası Hafsa binti Ömer'e kelime aytar. Yani Hafsa anamız peygamberimiz ayalı Abdullah ibn Ömer'in opası. Şunda Hafsa anamız aytadı ki Safi bilen demen işim var dedi. Onu tınç koy. Ahir daccal adamlar da arasında adlı yaşar yürüp bir katlı gazablan kendinken daccal bu keçtiği hakkı da peygamberimiz atken sözler değiştirmek ya mı sana? Gazablantırma onu dedi. Yani unge bugün adamların şubhası unge bugün bir ihtiyatkarlığı yine hem ziyade oldu. Peygamberimiz aytgandagi közü daccalda gılay közü yokşap koyanıdı. 12 yaşarı da onu daccalda peygamberimiz güman kılarıdı. Ömer kasam içse peygamberimiz inlemezdi. Bir kança vakit ötgenden ki bana İmam Müslim'de kilitlerde hadis Ebu Said el-Hudri raziyallahu anhudan. Kıssana devamı bundan ama acayip. Daccal kafir bulardı. Safi Müslüman buladı ki. Müslüman buladı, boy buladı, serferzan buladı. Hac kılıp hacdan, yani şu hac kervanı bile bile kaçıp gelirken, Ebu Said el-Hudri raziyallahu anhu aytadı, kervanda bile gelirken biz demalgeni tohtadık. Men özümü yüklerimi düşürdüm, darağını salkını gibi oturdum. Safi ibn-i Sayyad ham hacdan gelirdi biz bile Müslümanı halatı da. Yüklerini düşürdü, kelim beni aldım götürdü dedi. Lekin yanım götürgen de bir
Soğuk diye çıkıp gitti menden. Yani o adamlar o hakkında gapirirken yaman gapirirdi. Bir esladım da haliginden bir vahşat geçiştim deydi. Kelip aldım bir oturgen de şu menin yanımdan nandırak kabasını diye maksatta ey Safi yüklerini salkın yapıp koysayın bulmaz mıydı? Aptada kası yakışıp olmuyordu deyip özden narıkı mahçup oldu. O önünden turdu. Yüklerini koydu. Tüyasını soğup sütten ap gelip Abu Said el-Hudri'ye tutu yaptı. Özden menden narıkı olsun deyip kısa bu elinde sütten ap gelip yaptı. Ey Abu Said bundan içmişsin mi dedi. Dese yo dedi bahana kılıp özü kün ısık yana sütam ısık içkim. Özü dedi unuk kolayına içkim kemiyatı dedi. İbn-i Sayyat yanımda oturup çündün mü üçün içmeyekenliğine. Etti ki ey Abu Said şunda bir halatlar buladı ki arkanını alıp darakki edip özüm asıp koyayım keledi. Hayattan zerikip getip özümü öldürgim kep getedi dedi. Nima gadi o'da? Odamlar men haqimda gapirayotgan gaplarni eshitib turib yashagim kelmay qoladi hayotda dedi. Agar kimdir g'ofil bo'lsa ham, sizlar ansorlar payg'ambarimizni so'zlarini eshitgansizlar u. Dajjolni zurriyoti bo'lmaydi degan. Zurriyoti Madinada qoldi. Dajjolni kofir bo'ladi degan. Men musulmonman. Dajjol Makka bilan Madinaga kira olmaydi degan. Mana Makkada borib hajni qilib Madinaga qaytib kelyapman. Nima endi meni dajjol deyishadi odamlar dedi. Shunda Abu Said al-Hudri haqiqatan nimaga unadaqa? Payg'ambarimiz bu aytgan alomatlari bittasi ham to'g'ri kelmayapti-yu dedim-da bir noqulay ahvolga tushdim. U Sofiy ibn Sayyod so'zini davom ettirib aytdiki, "Men dajjol emasman, lekin dajjolni qaydaligini bilaman. Otasini ham taniyman." Deganida Abu Said qo'rqib ketdi-da, "Nari bo'lmang, nari bo'l" dedi. "Kuning qurusin" dedi. "Nari bo'l mendan" dedi. Abu Said unga qarab turib, "Ey Sofiy" dedi, "Agar dajjol bo'lishlik seni xursand qilarmidi agar dajjol bo'lsang" deganda, "Agar menga taklif qilinganda dajjol bo'lishlik, men yo'q demas edim" dedi. Mana shu yerda to'xtatamiz buni. Endi Tamim ibn Aws ad-Dariyni qissasini aytamiz. Keyingi hadisimiz Imom Buxoriy sahihlarida keltirilgan Fatima bint Qaysdan rivoyat qilinadi. Tamim ibn Aws ad-Dariy roziyallohu anhu'dan Tamim ad-Dariy Nasroniy dinida bo'ladi. Islomga kiradi. Kunlarda birida Fatima bint Qays aytadi, "Madinada as-salatul jamiya, as-salatul jamiya, jamoat namoziga, jamoat namoziga chaqirdi" eshitdikda, shoshilganimizcha payg'ambarimiz masjidiga erkak ayol bordik. Odatda bunday chaqiruv yo bir xatarli ish bo'lsa, bir jihodga chiqishlik kerak bo'lsa chaqirlardi, yoki bir jihoddan o'lja kelgan bo'lsa bo'lib berishlik uchun payg'ambarimiz shunday qilib chaqirardi. Zarur ish bo'lsa chaqirardi. Hamma yig'ilib kelgandan keyin namozni o'qiday deydi. So'ngra payg'ambarimiz turdida kulib turib, "Men sizlarni bir xatarli ish uchun chaqirganim ham yo'q. Endi sizlarga bo'lib beradigan hech qanaqa o'lja ham yo'q" dedi. "Faqat meni oldimga Tamim ad-Dariy keldi. Islomga kirdi va shunday bir hikoyani aytib berdiki, men sizlarga Dajjal haqida aytgan gaplarimga to'liq to'g'ri keladi" deydi. Tamimning qissasi nima edi? Tamim aytadi. Bu Sahih Muslimda keltirilgan. Tamim ad-Dariy aytadi, "Ashoblarimiz bilan tijorat maqsadida kemaga chiqdik. Kemani minib dengizga chiqqanimizda shamol qattiq bo'ldi. Shamol kemamizni dengiz bo'ylab haydab yurdi. Bir oy yurdik, qayoqqa ketayotganimizni bilmasdan. Bir oy dengizda chayqaldik. Oxiri shamol tinchib, bizni kemamizni bir orolga olib chiqib qo'ydi. Orolga tushdik, qayerdaligini bilmaydi bular. Orolga tushib, bir qancha vaqt masofa yurganimizdan keyin junlari shunaqa bir qalinligidan orqasi qadayu oldi qada bilmaydigan bir hayvon ro'baramizga keldi. Haligi hayvonni ko'rganmasmiz. Kimsan, nimasan deb so'raganimizda odam tili bilan javob berdi. "Men jassosaman" dedi. Ya'ni bu haqida Qur'onda oyat kelgan. Ana shu oxir zamon bo'lganda yerdan bir hayvonni chiqarib qo'yamiz. Odam tili bilan gapiradi. "Allohni oyatlarga iymon keltirmay qo'ydinglar" deydi. "Men jassosaman" dedi. Bu qanaqa joy? Boshqa savol bermoqchi bo'lganda aytdiki, "Ey qavm" dedi Ali jassosa. "Avo anavi dirda" deydi. "Dirda mana shu ibodat qilinadigan joy aytinlardi. Avo anavi dirda sizlarni xabaringlarga mushtoq bo'lib turgan bittasi bor" dedi. Shoshilganimizcha ana shu dirga qarab yugurdik, bu shayton bo'lib qolmasin yana deb. Bordik, ana shu dirga yoki ibodatxonaga kirganimizda umrimizda ko'rmagan nohatda bir gavdali odamni tizzalari, oyoqlari zanjir bilan baylangan, butun jasadiga zanjir aylangan, o'ratilgan, mana shunday yig'ishtirib qo'yilgan holda bir kishi o'tirardi. Biz unga
E sen nimasan? Kimsan deb so'raganimizda u aytdiki, meni holimdan xabardor bo'ldinglar. Endi sizlar holingizdan xabar beringlar. Chunki men sizlarga o'zimni kimligimni aytsam, sizlar kimligingizdan ketib qolsanglar men jila olmayman. Lekin men chekka keta olmayman. Avval sizlar aytinglar dedi. Ular nimani so'raysan dedi. Ular aytdi, Bisan haqida xabar beringlar dedi. Bisan Falastindagi bir shahar. Bisanda nimasi kerak senga? Bisanda, Bison bog'ida xurmolar bormi dedi. Ha, xurmolari bor. Xurmolari serob, odamlar foydalanyapti. Ha. U xurmolar yo'q bo'lishga yaqin bo'ldi dedi. So'ngra Tabariya suvi haqida gapiringlar dedi. Tabariya Urdundagi bir ko'l. Tabariyada suv bormi dedi. Ular ha bor dedi. Suv serob, odamlar ichyapti dedi. Suvi yo'q bo'lishiga yaqin qoldi dedi. Menga Zag'ar bulog'i haqida gapiringlar dedi. Zag'ar ham mana Falastindagi bir shahar. Zag'ar bulog'i haqida gapiringlar dedi. Nimasi kerak senga u haqida? Nimasini bilmoqchisan deganda, Zag'arda bulog'idan suv chiqyaptimi? Dehqonlar uni suv bilan dehqonchilik qilyaptimi? Ha, suvi serob, dehqonchilik yaxshi bo'lyapti. U bulog'ini suvi ham qurishlikka yaqin bo'ldi dedi. Endi menga ummiylarning, savodsizlarning nabiy haqida xabar beringlar. U nima qildi dedi. Tamim aytadi, biz javob berdik unga. Ha, Makka'dan chiqdi, Madinaga borib, Yasribga borib joylashdi. Yasribga borib joylashdi. Arablar bilan urushdimi deb so'radi bu baylangan. Ha, urushdi. Ularni yengdi, unga itoat qilishdi. Endi sen kimsan dedi. Ya'ni itoat qilgan bo'lsa, o'zlariga yaxshi dedi. U aytdi, men Masihman dedi. Ya'ni Masih Dajjolman dedi. Sofi ibn Sayyod 12 yoshar bola hali bu paytda Rasululloh o'tib ketgandan keyin u ko'zi qishayib qoldi. Bu payg'ambarimiz tirik davrida Tamimid davri Imom Muslimda keltirilgan bu ma'lumotlar. Men Masihman. Menga chiqishligim uchun izn berishini kutyapman. 40 kun yerda kezaman. Makka va Tibadan boshqa hamma shaharlarni aylanib chiqaman. Bu ikkisiga kirishligimdan qo'lida yalang'ochlangan qilichi bor farishtalar to'sib turadi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam turgan joylarda minbarda titratib turib aytdilarki, aytmaganmidim sizlarga, aytmaganmidim dedi. Hammasi tasdiqlashdi. At-Tiba, At-Tiba deb payg'ambarimiz Tiba mana shu Madinada minbarga 3-4 marta urdi. Ya'ni Tamim ibn Avsud Dariyda aytgan qissasi, Rasulullohda burun u haqida aytgan qissalari shunday bir-biriga ma'no jihatdan to'g'ri keladi. Lekin tabiiy savol tug'iladi. Qanday qilib bir vaqtda o'zida u payg'ambarimiz oldida yashayotgan bo'lishi mumkin? 12 yoshar yosh bola singari. Yana shu vaqtda o'zida qaysidir bir orolda zanjirband holatda turishi mumkin. Bu siz bilan bizning aqlimiz olmaydigan g'ayb ishlari. Bu ajoyib qudratlar haqida gap ketyapti. Bu Alloh taolo har narsaga qodir zot. Endi Ibn Soyyatni oxirini gapirib qo'yaylik. Sofi ibn Soyyat ömrini oxirgi vaqti borganda birorta bolasi qolmasdan o'lib ketdi. Payg'ambarimiz nima deganlar? Birorta uning orqasida zurriyot qolmaydi degandi. To'g'ri keldi. Ko'zi qishaygani to'g'ri keldi. Ummaviylar xalifalik davrida Madina ahli bilan Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafi o'rtasida harro urushi bo'ldi. Madina ahli bilan billa Sofi ibn Sayyod Hajjojga qarshi urushgani chiqdi va mana shu urushda uni yo'qotib qo'yishdi. Tirigi ham, o'ligi ham yo'q bo'ldi. Demak, bu qanday qilib u yoqda ham bu yoqda ham bo'lishi mumkin degan savolga javobimiz shuki, bu Alloh taolaning ilmi degan narsa. Bu narsani biz surishtirib o'tirmaymiz. Inshaalloh Dajjal xususidagi darsimizni ertaga davom ettirgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qiyomatning katta alomatlari xususida olib borayotgan darsimizni davom etamiz. Dajjolni qiladigan ishlaridan yana bittasi u Madinaga kirmoqchi bo'ladi. Madina ahli Dajjolni Madinaning oldiga kelib turganligini ko'rib turadilar. Dajjol va u bilan birga bo'lganlar ham kuzatib turadilar. Mana aytdik, Dajjol keladida bitta oyog'ini ana shu Sabaha degan joyga qo'ygan paytda Madinada yer titraydi. Munofiqlar va fosiqlar, kofirlar Madinani tashlab Dajjol tomonga o'tib ketadilar. Shunda Nabi sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki,
Bir yigit Daccalni ro'parasiga chiqib boradi. U odamlarning eng yaxshisi yoki yaxshilaridandir dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Daccalni oldiga kelgan paytda Daccal unga seni Robbing ekanligimga menga guvohlik ber dedi. Hali yigit sen Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizlarga xabar bergan Daccal ekanligingga guvohlik beraman dedi. Shunda mana shu holat ana shu davrgacha insonlarga biz o'qiyotgan mana shu ilmlar meros bo'lib yetib borishligiga bir dalil bo'ladi. Daccal uni fitnaga solib yonidagi kishilarga aytadiki, agar men buni hozir o'ldirib, qaytadan tiriltirib bersam, meni sizlarning Robbingiz ekanligimga shubha qilasizlarmi dedi. Atrofidagi kofirlar yo'q. Agar sen buni o'ldirib tiriltiradigan bo'lsang, seni Robbligingga shubha qilmaymiz dedi. Shunda yigitni ushlab turadi, yerga yotkizib urdiradi. Ya'ni kaltaklashadi-da, meni Robbim deysan deganda yigit rad javobini beradi. Shunda Daccal buyuradi. Yigitni yerga o'tkizib, boshidan arra solib ikkiga bo'lib tashashadi. Ikkiga bo'lingan jasadini ikki chekiga qo'yib, o'rtasidan Daccal shunda yurib o'tadi. Yurib o'tadi-da, butun musulmonlar ham bu narsani, kofirlar ham kuzatib turadi. Daccal bu ikki qismning o'rtasidan o'tib bo'lganidan keyin turoningdan deb buyuradi. Shunda bir ajib bir holat yuz beradiki, ana bu ikkiga bo'lingan qismlar harakatlanib, bir ikkinchisiga yopishib, yigit tirik holatda tikka turadi. Shunda yigitga qarab turib, "Men Robbim" deb aytdi dedi. Yigit aytadiki, "Seni Daccal ekanligingga yanada iymonim ziyoda bo'ldi. Ey insonlar, bu bizlarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar bergan Dajjaldir. Endi u mendan keyin hech kim o'ldirishga va tiriltirishga qodir bo'lmaydi" dedi. Shunda Dajjal uni o'ldirmoqchi bo'lib qo'lidagi qilich bilan bo'yniga urganida Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Alloh uni bo'ynini misdan qilib qo'yadi." Ya'ni qilichni har qancha urmasin, qilich u yigitni bo'yniga o'tmaydi. Dajjal mana shu joyda nomid bo'ladi, Shomga qaytib ketadi. Mana shu vaqtda qiyomatning eng katta alomatlaridan, ajiblaridan Iso Masih alayhissalomning osmondan tushib kelishligi boshlanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Iso alayhissalom haqida aytadi. Nasroniylar Isoni yahudiylar o'ldirdi deyishadi. Lekin Iso alayhissalom o'lgan emas. Astagfirullah billah va ma qataluhu va ma salabuhu valakin shubbiha lahum va innal ladina ixtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittiba' adh-dhann وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا Holbuki ular uni o'ldirganlari ham, osganlari ham yo'q. Faqat ular uchun boshqa birov Isoga o'xshatib qo'yildi xolos. Ya'ni Iso alayhissalomni tutishlik uchun askarlar kelgan paytda Iso alayhissalomni Alloh taolo osmonga ko'targan bo'ladi. Va mana shu 12 ta havorisining ichidan eng yoshi o'zini ixtiyori bilan 3 marta men deb chiqqan paytda Iso alayhissalomni shakliga o'tib qoladi. Mana Iso alayhissalom qissasida eshitganmiz. Iso alayhissalom osmonga ko'tariladigan kunda o'zini 12 ta havorisini oldiga g'usl qilgan holatda chiqadi. Ya'ni chiqqan paytda sochlaridan suv tomchilari tomib turadi. Ularga qarab turib, "Kimlar xolaysizlar? Meni shaklimga o'xshab qolishlikda va meni o'rnimga olib chiqib o'ldirishliklarini." Ana bitta odam "men" desa, menga o'xshab qoladi-da, meni o'rnimga olib chiqib o'ldiradi ular deydi. Shunda mana shu 12 ta kishidan eng yoshi chiqib "men" deydi. Yo'q deb o'tkazadi. Kim deb so'raganda, 3 marta so'raganda ham shu yigit turadi. Shunda "ha, sen" deyishligi bilan Iso alayhissalomning shakli unga o'tadi. Iso alayhissalom sahih hadislarda keladi, osmonga ko'tarilib ketganidan keyin askarlar keladida, Isoga o'xshagan yigitni olib chiqib ketib, osib o'ldirishadi. Va ular "biz Isoni o'ldirdik, xochga ildik" dedilar. Alloh taolo aytadiki, holbuki ular uni o'ldirganlari ham, osganlari ham yo'q. Faqat ular uchun boshqa birov Isoga o'xshatib qo'yildi xolos. Albatta Iso haqida talashib tortishgan kimsalar, uning o'ldirilgani, o'ldirilmagani haqida shubhada qolganlar, u haqida faqat gumonga boradilar. Xolos, uni o'ldirmaganlari aniqdir. Bal rafa'ahullohu ilayh. Balki Alloh uni o'zining huzuriga ko'targandir. Alloh qudrat va hikmat egasi bo'lgan zot. Hali ham nasroniylarda mana shu gumon bor. Isoni 12 ta havorisi bo'lsa, ular kirgan paytda 12 ta odamni bittasi Isoga aylanib qoldi. Shakl suratiga. Isoning suratiga kirib qoldi. 11 ta qoldi. Agar bu 11 tasi bu haqiqiy Iso bo'lsa, 12-chi havoris qani deyiladi.
Ya'ni ular Isoni aniq o'ldirmaganligiga o'zlari ham ishonadi. Shubhada ekanligini o'zlari ham biladi. Alloh taolo quyida oyatda o'ldirgani ham yo'q, qochgani ham ilgani yo'q deydi. Iso alayhissalom tirik. Alloh taoloning huzurida. Mana shu alomatlar zohir bo'lgan paytda albatta bu tushadi. Siz bilan bizning e'tiqodimizning bir qismi bu. Bunda shubha bo'lmaydi. Alloh taolo Iso haqida aytadi: "Va innahu la'ilmun lis-sa'a." Albatta Iso qiyomat soat haqidagi bilim alomatdir. Bas sizlar u soat haqida hargiz shubha shak qilmangiz. Zuhr surasi 61. oyat. Boshqa oyatda Alloh taolo aytadi: "Va in min ahlil kitobi illa la yu'minanna bihi qabla mautih va yawmal qiyamati yakunu alayhim shahida." Har bir ahli kitob o'limi oldidan unga, ya'ni Isoga albatta iymon keltirur. Qiyomat kunida esa u bularning zarariga guvoh bo'lar. Demak, Iso alayhissalomning tushligi haqida shubha qilib bo'lmaydi. Shubha qilgan odam mana shu oyatlar haqida shubha qilayotgan bo'ladi. Iymondan ajrab qoladi. Iso alayhissalom tushligi haq. Alloh taoloning sarih oyatlari bilan sobit bo'lgan. Dajjal Shomga qarab ketdi. Sahih hadislarda keltiriladi, fitna avj olib turgan paytida. Dajjalning fitnasi avj olib turgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Damashqdagi masjidning sharqiy tomonidagi oq minora oldiga Iso ibn Maryam tushadi. Dajjal yer yuzi bo'ylab aylanib yurar ekan, so'ngra musulmonlar, Damashqda qolgan musulmonlar va ba'zi rivoyatlarda mana imomi Mahdi boshchiligidagi musulmonlar Damashqqa to'planib, qo'rg'onlarga berkinib, Dajjalga qarshi urushlikka tayyorgarlik ko'rib turishadi. Dajjal Madinadan qaytib Damashqqa boradi. Ana shu imom Mahdi boshchiligidagi rivoyatlarga ko'ra musulmonlar yashinib turgan qo'rg'onga o'zining askari bilan kelib urushlikka turadi. Musulmonlar tong otganda Dajjal va uni yordamchi bo'lgan yahudiylar bilan jang qilamiz deb tayyorlanib turar ekanlar, kechasi takbir aytib qolmadi. Shunda ular shunday qaraganlarida osmondan Iso alayhissalom tushib kelayotganligini ko'rishadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Iso alayhissalom tushligini tasvirlab shunday aytadilar: "Men va Iso oramizda nabiy bo'lmaydi. U albatta tushguvchidir. Uni ko'rsangiz taniysiz. O'rta bo'ylik, oq qizil yuzlik, ikki ko'ylak kiygan holda, boshi ho'l bo'lmasa ham sochlaridan suv tomgandek tushib keladi." Ya'ni daqiq vasf, nozik joylargacha tushuntirib beryapti. Qachon tushadi? Musulmonlar Damashqdagi hollarida. Mana aytdik, hadisda Dajjal bilan birga yahudiylardan 70 mingtasi ergashadi deb aytdik. Bular mana shunday jangga tayyorgarlik ko'rib turgan paytda osmondan tushib keladi. Sahih hadislarda keladi. Ular saf to'pda tayyorgarlik ko'rib turgan paytda bomdod namozi vaqtida takbir aytiladi. Ularning imomi eng yaxshisi bo'ladi, mana Mahdi deb aytgan bo'ldik. Qiyomat qoyim bo'lgunicha ummatimdan bir toifasi haqda turib, Iso ibn Maryam tushgunicha jang qiladilar. Ularning imomi tushganidan keyin Isoga "Keling, bizga namozga o'ting" deydi. Ya'ni Iso alayhissalom Damashqdagi katta masjidni sharqiy minorasini oldiga ikkita farishtaning qanotiga qo'lini qo'ygan holatda tushib keladi. Iso alayhissalomga "Imomga o'ting" deganlarida Iso "Yo'q. Siz bir-birlaringizga amirsizlar. Allohning bu ummatga bergan ikromi" deydi. Ya'ni Iso alayhissalom payg'ambar bo'lgan, ruhulloh bo'lgan Iso alayhissalom musulmonlarni imomini orqasidan ma'mun bo'lib namoz o'qiydi. Bu Alloh taolo ummati Muhammadiyaga bergan fazildir. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Iso aytadilar: "Uning hidi xushbo'y bo'ladi. Uning hidini hidlagan har bir kofir o'ladi. Uning hidi ko'zi yetganchalik masofaga yetib boradi." Dajjal va kofirlar Iso alayhissalomni osmondan tushib kelayotganini ko'rganlarida orqalariga qarab qochib qoladilar. Iso ibn Maryam Dajjalni quvib Lut shahri oldiga borganda yetib boradi. Ba'zi rivoyatlarda Baytul Maqdisdagi Lut degan eshigini oldida deb aytilgan. Allohning dushmani Isoni ko'rishligi bilan xuddi tuz erigandek erishni boshlaydi. Rasululloh aytadilar, agar Iso uni o'ldirmasdan tek qo'yganida erib o'lib ketardi. Lekin Iso nayzani oladida erib bo'guncha uni tanasiga urib qonlar chiqaradi. Mana shu bilan u o'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, so'ngra Iso aytadi: "Alloh o'lmaydi, lekin bu o'ldi." Nima deganida? "Men Allohman" deb da'vo qilar edi bu. So'ngra bu fitna tugagandan keyin
Daccal fitnesine İsa Aleyhisselam nihayesi yetkizgeniden ki, mana şu fitneki uçurab, sabit durgan mu'minlerge roborob olup, bu fitneki uçurgan kişilerinin yüzlerini sileydi, ularga taskin beradi ve ularning cenneti ekenligini, cennetteki dereceler hakkında yapır beradi. Daccal fitnesi sabit durganlarga cennet var. İsa Aleyhisselam yeryüzünü hüküm kılıçdikini özünü koluya aladı. İmam-ı Buhari ve Müslim sahihlerde keltirgen hadiste Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Canım koluda bo'lgan zotga qasam ki İsa ibn Meryem sizning huzuringizga adil hakem bo'lib tushadi. Endi qiladigan ishlari. Xochni sindiradi. Ya'ni nasroniylik belgisi tugaydi. Ya'ni kresti yo'q qiladi. To'ng'izni o'ldiradi. Dajjolni o'ldiradi hamda jizyani bekor qiladi. Mana shu to'rtta ish İsa aleyhissalom qiladigan ishlar. Ya'ni jizya berib islom yurtida boshqa dinda yashagan kishilar jizya berib zimmiylar deylar yashagan, lekin İsa aleyhissalom tushgandan keyin islomdan boshqa dinni yer yuzida qo'ymaydi deb aytadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Isobatani min ummati ahrazahumallohu minan nar." Meni ummatimdan ikki toifa bandani, ikki toifa kishini Alloh taolo do'zoxdan saqladi. Ularning birincisi Hindga g'azo qilgan jamoani, ya'ni Muhammad ibn al-Qosim ismli kishi 18 yoshli yigit Hindni birinchi marta fath qilgan amir bo'ladi. Mana shu kishilarni, mana shu Hindga g'azo qilgan kishilarni Alloh taolo jahannamga yuzlarini harom qiladi hamda Iso ibn Maryam bilan Ya'juj Ma'juj qissasida sobit turgan kishilarni Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Iso alayhissalom mana shuni bir ishlarni qilib turgan paytda ana shu qiyomatning yana bir dahshatli alomatlaridan keyingisi zohir bo'ladi. Mana aytganmiz, qiyomatning mayda kichik alomatlarini birini ikkinchisiga bog'liq joyi yo'q. Orada yillar o'tadi, bir ikkinchisi hargiz bog'liq bo'lmaydi. Lekin oxir zamonning katta alomatlari birinchisi zohir bo'lishigi bilan undan keyin payda-pay keyingilar bostirib keladi. Va keyingi kelayotgan fitna birinchisidan ko'ra kattaroq bo'ladi. Iso alayhissalom mana shu ishlarni qiladi. Xochni sindiradi, Dajjolni o'ldiradi, to'ng'izni o'ldiradi hamda jizyani bekor qiladi. Odamlarning orasida yaxshilik ziyoda bo'ladi. Mana shunday bir chiroyli holatda hayot davom etib ketayotgan paytda juda bir xatarli ishlarning biri boshlanadi. Iso alayhissalomga shunday vahiy keladi. Ularni yengishga hech kimning quvvati yetmaydigan bir qavmni Alloh yuborganligi haqida Iso ibn Maryamga vahiy keladi. Ya'ni shunday bir qavm yuborildi insonlarning ustigaki, bularni yengishlikka hech kimning toqati yetmaydi. Bu Ya'juj va Ma'juj bo'ladi. Dajjal vaqtida Iso alayhissalom keldi. Iso alayhissalom vaqtida Ya'juj va Ma'juj fitnasi keldi. Alloh taolo Iso alayhissalomga meni bandalarimni toqqa olib chiqib ketdi deb buyuradi. Chunki bu shunday fitna bo'ladiki, insonlar ularni ro'parasida turishlikka, jang qilishlikka toqatlari bo'lmaydi. Iso mo'minlarni toqqa chiqib ketishlariga buyurildi, olib chiqib ketadi hamda dengiz to'lqinlaridek Ya'juj Ma'jujdan iborat to'lqinlar bostirib keladi. Imom Ahmad va Nasoiy sunanlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilar: "Meni ummatimdan ikki jamoani Alloh do'zoxdan saqladi. Hindga g'azot qiladigan jamoani hamda Iso ibn Maryam bilan birga bo'ladigan jamoani." Ya'ni mana shu ikkita jamoat jannatiligi payg'ambarimiz tomonidan bashorati berildi. So'ngra Ya'juj va Ma'juj yuboriladi. Ular kimlar? Ular odammi yo bir boshqa toifami? Ular odam. Odam alayhissalom zurriyotidan. Inshaalloh keyingi darsda batafsil ular haqida gaplashgan bo'lamiz. Qur'ondagi Kahf surasida yerni fath qilib egallagan Solih podshoh Zulqarnayn haqida Alloh taolo bayon qilib aytadiki: "Hatta iza balagha bayna saddayni wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla." Zulqarnayn to ketayotib ikki tog' o'rtasiga yetib olgach, u tog'lar ortida biron gapni anglay olmaydigan qavmni uchratdi. Ya'ni dunyoni fath qilib Zulqarnayn ketib borar ekan, ikki tog'ning o'rtasiga o'tgan paytda bir qabilaga ro'baro bo'ldi. Bu qabila mana la yakadu qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Bir so'zda anglay olmaydigan qavm. Mufassillar aytadi, bu qavm shunaqa bir ajib bir lug'atda, ajib bir tilda gaplashardiki, Zulqarnayn tushunmadi ularni tilini. O'rtaga tarjimon kerak bo'ldi. Bir tarjimonni olib kelishdi. Zulqarnayn buni tilini tushunmadi. U tarjimonning tilini tushungani yana bitta tarjimon olib kelindi.
Xullas, tarjimonga tarjimon, tarjimonga tarjimon bo'lib, o'rtada 30 ta odam tarjimonlik qilgandan keyin Zulqarnayn ana shu qavmni gapini tushundi. La yakaduna yafqahuna qawla. Bir qavmni tilini tushunish uchun bitta tarjimon yetadi. Chunki ma'ruf, mashhur til bo'ladi, bitta perevodchi bo'ladi, ish bitadi. Lekin bu shunaqa bir til, shunaqa bir qabila ediki, 30 ta perevodchi kerak bo'ldi. Ular aytishdi. Qalu ya Zulqarnayn inna Ya'juj va Ma'juj mufsiduna fil ard. Fa hal naj'al laka kharjan ala an taj'ala baynana va baynakum sadda. Ular ey Zulqarnayn, shak shubhasiz shu tog'lar ortidan chiquvchi Ya'juj Ma'juj qabilalari yer yuzida buzg'unchilik qiluvchilardir. Ya'ni odam mana shu chiqadigan joyi ikkita tog' orasi bo'ladi. Kofir, fojir, qotil bir xalq. O'zlarining yerlaridan shu mintaqaga chiqib kelsalar, odamlarni o'ldirib, nomusiga tegib, yo'llarni to'sib, mol-mulkini talab, hamma yoqini fasodga to'ldirib, yana o'zlarining yerlariga qaytib ketadilar. Odamlar ulardan bezor bo'lganligidan Zulqarnaynga shikoyat qilishyapti. Ularda chiqadigan joyi bitta joy, mana shu ikkita tog'da oralig'i. Mana shu joyga biror bir to'siq qilib bersang, senga bir xizmat haqqi beramiz degan. فَحَلْ نَجْعَلُوا لَكَ خَرْجًا عَلَى أَنْ تَجْعَلَ بَيْنَنَا وَبَيْنَهُمْ سَدَّ Biz, ey Zulqarnayn, yani kavm aytayapti. Bizler senge bir miqdor tola tolasak, sen, biz bilan ularning ortasidan bir sad, bir tog'on qurib berur misan? Yani hizmet haqqini berelik, ortaga bir tog'on qurib ber. Zulqarnayn bu yerlarga nima uchun kelganligini bayon qilib aytadi. قَالَ مَمَكَّنِ فِيهِ رَبِّي خَيْرٌ Zulqarnayn aytdi. Parvardigorim menga ato etgan saltanat sizlar beradigan moli dunyodan yaxshiroqdir. Ya'ni men bu yerga dunyo talab qilganim yo'q. Tavhidni yoyish uchun kelganman. Solih podsho deyishining sababi mana keyingi oyatlarda. Qala amma man zolama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu azaban nukra. Zulqarnayn aytdi ularga. Zolim bo'lgan kimsani albatta azoblaymiz. So'ngra parvardigoriga qaytarilgach, u zot uni yanada dahshatli azob bilan azoblar. Endi iymon keltirib, yaxshi amallar qilgan zotga kelsak, uning uchun go'zal oqibat, jannat mukofot bo'lar. Biz ham unga ishimizdan oson yengillanib beramiz. Ya'ni bu kishining maqsadi mu'minlarga kofirlarni yengishligida yordam beradi. Dunyo quvgan, dunyoni fath qilib, o'zini ostiga, qo'l ostiga birlashtirish maqsadi bo'lgan emas bu kishida. Ularning talabiga Zulqarnayn nima deb javob berdi? قال ما مكنني فيه ربي خير فاعينوني بقوة اجعل بينكم وبينهم ردما بس sizlar menga mol va dunyo bilan emas balki quvvat bilan yordam beringlar men sizlar bilan ularning o'rtasiga bir devor bino qilay Alloh taolo u kishiga barcha ilmni va quvvat sabablarini bergan edi temirmidi ishlab chiqarishmidi qandaydir korxonalarmidi nimaki bo'lsa o'sha davrda Zulqarnaynga berilgan edi kuch quvvatni hamma sababi bor edi Endi Zulqarnayn mana shu sabablarga yana eng asosiy sababni qo'shgan edi. Allohga bo'lgan tavakkulni. Hech qachon inson quvvatiga, ilmiga, boyligiga, tanish bilishiga suyanmaslik kerak. Bu narsalar faqat sabab, Allohga tavakkul qilish kerak. Zulqarnayn u odamlarga Allohga tavakkul qilishlikni o'rgatdi. Atuni zubarol hadid. Sizlar menga temir parchalarini keltiringlar. Ularda bor bo'lgan hamma temirni mana shu ikkita tog'ning o'rtasiga ikki chekasi yog'och qilib o'rtasiga tashlashdi. Mana shu ikkala tog'ni o'rtasi ko'miladigan darajada temir yig'ildi. Sizlar menga temir parchalarini keltiringlar. Tog' temir parchalari ikkala tog' bilan barobar bo'lgach, Zulqarnayn bosqonlar bilan dam uringlar dedi. Ya'ni o't yoqinglar dedi. Bas qachon u temir tersaklar qizdirilib, o't qilgach, eritgach dedi. Menga eritilgan mis ham keltiringlar. Uni temir parchalarining ustidan quyurman. Ya'ni ana shu temirni qizitib, eritib, ikkita tog'ning o'rtasini to'sib tashagandan keyin temir bilan ustiga eritilgan misni quydim. Ya'ni yana ham mustahkamroq bo'lishligi uchun, yana ham bir chidamli bo'lishligi uchun. Famastatou an yadhuruhu va mastatou lahu naqaba. Endi Dajjal, Ya'juj, Ma'jujlar o'sha tog'ning orqasidan chiqib kelishlikda endi ular u to'siq ustiga chiqishga ham, uni teshib o'tishga ham qodir emaslar. Ana shu qiyomat soati yaqin bo'lib, taqdir qilingan vaqtgacha Ya'juj va Ma'juj qabilalari
şu devonni teşlikka her günü hareket kıladı. Rivoyatlarda keladi. Her günü teşişadi. Ozgina teşib ochiladi. Devon deyarli o'tib ketadigan holatga kelib, ertaga teşib chiqamiz deb, kelgunga qadar ertasi kuni dam olishib qaytib kelguncha Alloh taolo qudrati bilan devonni asl holatiga qaytarib qo'yadi. Rivoyatlarda keladi, har kuni kavlaydida endi teshni yaqin bo'lgan paytda ularni boshlig'i ketdik. Ertaga teshib chiqamiz. Qaytadi. Qaytib kelsa yana devon borgan holatda. Ba'zi rivoyatlarda inshaalloh deb qo'yar ekan oxirida. Ertaga teshib chiqamiz inshaalloh deb. Shunda ana shu holatda qoladi va teshib chiqadi ular deydi. Birodarlar, ular bor. Ular bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida bir kishi kelib, ana shu Zulqarnaynning saddini, devorini ko'rganligini aytadi, Ibn Kasirda keltiriladi. Sifatlab ber deganida falon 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 sifatlatganda o'sha saddi Iskandariy bo'ladi deb aytadi. Ana shu Zulqarnaynning urgan devori deb aytadi. Bu bor, hali ham kavlashyapti birodarlar. Kunlarda birdan Nabiy sollallohu alayhi vasallam cho'chib uyg'onib ketarlarda arablarning holiga voy bo'lsin. Zulqarnaynning devori mana shuncha teshildi deb ko'rsatadi. 1400 yil burunga gap. Hada rahmatum min robbi. Fa iza jaa va'du robbi ja'alahu dakkaa va kana va'du robbi haqqo. Endi devor putti, ish bitgandan keyin bu Parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir. Mana men qilib qo'ydim. Ya'ni insonda bo'ladi-yu ba'zida bir ish qilib qo'yib turibdi, haligi men ko'rib qo'yinglar mana deganda ha. Zulqarnayn solih kishi ekanligini ko'ringki, bu Parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir. Endi qachon Parvardigorim Ya'juj va Ma'juj chiqadi deb va'da qilgan vaqt kelganida, ya'ni qiyomat qoyim bo'lishi yaqin qolganida o'zi u to'sqinni tep-tekis qilib qo'yur. Parvardigorimning va'dasi haqdir. Allohning va'dasi haq. Bir kun keladi, u to'siq teshiladi, Ya'juj va Ma'juj yer yuziga bostirib chiqib keladi. Ana shu chiqib kelgan kundan nima bo'ladi? Va tarakna ba'dahum yawma idin yamuju fi ba'd va nufiqa fi sur fajama'nahum jam'a. U kunda qiyomatda odamlarni bir-birlariga aralash-quralash qilib tashladik. Sur chalingach ularning barchalarini to'pladik. Ya'ni Ya'juj Ma'juj chiqqandan keyin ularning adadi shunday ko'p bo'ladiki, xuddi dengizni suvi birini ustidan ikkinchisi oqlab kelgandek, birini ustidan ikkinchisi oqlab to'lqindek bostirib keladi. Insoniyatni halok qiladi. Yer yuzini to'lalishi o'zlarining hukmronligiga oladi. Mana shu paytda Alloh taolaning yana bir mo'jizasi sodir bo'ladi. Inshaalloh bu haqida ertaga bo'ladigan suhbatimizda davom etkazamiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu vassalamu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hamma shu yerda o'tiribdi. Nima deb o'tiribdi bu yerda o'tirganlar? Pul deb keldim biror. Yo'q. Ovqat deb keldimmi biror? Yo'q. Biror bir dunyoviy bir g'araz, dunyoviy maqsad deb keldimmi biror? Yo'q. Allohning roziligi deb kelindi. Mana shu qorong'i kechalarda qadam bosib kelgan kishilarga, Allohning masjidiga qadam bosib kelgan kishilarga Nabiy sollallohu alayhi vasallamning shunday bir bashoratlari bor. Qala alayhi vasallam bashiril mashayina fi zulamil layli ila masajidillahi bi nurit tawammati yawmal qiyama. Qorong'i kechalarda Allohning masjidiga qadam bosib kelgan kishilar uchun qiyomat kunida mukammal nur berishlik bashoratini bering dedi. Modomiki mana shu qorong'i kechalarda masjidga qadam bosib kelishligidan maqsadimiz Allohning roziligi bo'lar ekan, mana shu bashoratni ostiga kiradigan bandalardan qilishni Allohdan so'rab qolamiz. Imom Buxoriy va Muslim sahihlarda keltirgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam Ya'juj va Ma'jujlarning qanchalik sanog'i ko'p ekanligini bayon qilib aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo Odam alayhisalomni turgizib, "Ey Odam, o'zingni zurriyotlaringning orasidan jahannam haqqini ajratib qo'y" dedi. Ya'ni farzandlaringning orasidan do'zax haqqini ajratib qo'y dedi. Sahih hadis. Odam alayhisalom aytadi: "Parvardigora, do'zax haqqi nima?" Alloh taolo javob berdi: "Har 1000tadan 999tasi do'zaxda, bittasi jannatda bo'ladi" dedi. Shu hadis haqida ozgina mulohaza qilib ko'raylik. 999ta odam do'zaxda bo'ladi, bittasi jannatda bo'ladi yana. Bu hadis sahobalarga og'ir keldi. Ular aytishki, "Ya Rasululloh, unda umid qayerda qoladi? Allohning rahmatidan umid qayerda qoladi? Bu omonlikda kim bo'ladi?"
Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, shu vaqtda go'dak qariydi. U kunda emizayotgan onalar emizib turgan bolasini unutar va barcha homilador ayollar o'z homilasini tashlab yuborar. Odamlarni mast, alas holatda ko'rursiz. Holbuki ular o'zlari mast emaslar, lekin Allohning azobi qattiqdir. Va kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ana shu chaqaloq bolani yo'rgaydagi bolani qaritib, chol qilib tashlaydigan qiyomat kuniga iymon keltirmasdan turib, qanday Allohdan qo'rqamiz deysizlar dedi. Bu mana shunday dahshatli kun bo'ladi. Sahobalarga bu so'z og'ir botganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning qalblariga taskin berib aytdilarki, albatta sizlardan bo'lgan yana ikki toifa ummatlar bor. Ular sizlardan ko'p. Ya'juj va Ma'juj. Ya'ni mana shu 1000 tana ko'proq qismi Ya'juj Ma'jujdan bo'ladi. Inshaalloh ana shular bo'ladi 999 tasi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, ular kim bilan birga tursalar, ya'ni qiyomat maydonida kim bilan yonma-yon turadigan bo'lsa, kim bo'lishdan qat'i nazar, albatta Ya'juj Ma'juj ulardan soni bir necha barobar ko'p bo'ladi. Ya'ni ular ham Odam alayhissalom zurriyatidan birodarlar. Ular ham odam. Faqat qayerda ular? Alloh taolo o'zi biladigan ilmi g'aybida. Hatta idza futihat Ya'juj va Ma'juj va hum min kulli hadabin yansilun. Ya'juj va Ma'juj to'g'oni ochilib, ular har bir tepalikdan oqib keladilar. Ana shu Zulqarnayn to'sgan to'g'on yorilgan kunda har qanday devalikdan xuddi dengizni to'lqinlari birini ustidan ikkinchisi oqlab kelgandek shunday ko'p bo'lib keladi ular. Vaqtarabal va'dul haqq. Haq va'da qiyomat yaqin bo'ldi. Ya'juj va Ma'jujning chiqishligi qiyomatning yaqin bo'lganligining eng katta, eng asosiy alomati. Ya'juj va Ma'juj to'sig'i Nabiy sollallohu alayhi vasallam bosh davridan boshlab teshildi va ana shu kundan boshlab kattayapti birodarlar. Buxoriy keltirgan hadisda Zaynab binti Jahsh, bu ayol Nabiy sollallohu alayhi vasallam ayollaridan Ummahatul Mu'minin. Zaynab onamiz aytadi. Kunlarning birida Nabiy sollallohu alayhi vasallam mening oldimga bir qo'rqqan, bir narsadan cho'chigan holatda kirib keldilar. Ya'ni boshqa rivoyatda cho'chib uyg'onib ketdi uyqusidan deydi. Uyg'onib aytdilarki, yaqinlashib qolgan yomonlikdan arablarning holiga voy bo'lsin. Ya'juj va Ma'juj to'sig'idan mana bunchalik teshildi deb Ibxon va Sabboba barvolarini birlashtirib shunday xalqana tuzdi. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonida teshilgan mana shu teshik shu kungacha kattayib kelyapti. Zaynab onamiz, "Ya Rasululloh, oramizda solih kishilar bo'lsa ham halok bo'laramizmi?" deb so'radi. Shunda Rasululloh "Ha" deb javob berdi. Agar habas ko'payib ketsa, ya'ni habis gunoh ma'siyat ko'payib ketadigan bo'lsa, yaxshilar ham ketaveradi. Faqat qiyomat kunida har bittasi nima niyat yashagan bo'lsa, shu niyatini ustida tiriladi. Ya'juj Ma'juj kim o'zi? Ular ham bizga o'xshagan odammi? Yer ustida yashaydimi? Yo yer ostida yashaydimi? Yo bizga noma'lum bo'lgan bir joyda yashaydimi? Bu haqida ulamolarning fikrlari har xil bo'lgan, lekin hech qaysisi ular falon odamlar deb aniq aytib beradigan dalili yo'q. Faqat payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan Ya'juj Ma'juj haqidagi ma'lumotlar bor xolos. Ularni payg'ambarimiz yuzlari ranglari sariq, yuzlari yalpoq, bo'ylari pakana, adablari ko'p deydi. Hech qaysi olim falon joyda ular falon millatdagi odamlar aniq ayta olmaydi. G'ayb ilmi bor ekan, nimaga chiqmadi? Bor ular. Lekin qachon chiqishligi Alloh taolo biladi. Alloh taolo taqdir qilgan kunda chiqadi. Xuddi Dajjolga o'xshaydi. Dajjol ham odamlar ichida odamdek yashaydi, jim yuradi, lekin yuboriladigan soat kelgan paytda shunda chiqib keladi Dajjol bo'lib. Mana payg'ambarlarning shajarasi nimada? Suratni qarasanglar, Nuh alayhissalomning 3 ta o'g'li. Som, Xom, Yofis. Shularning ichida ana shu Yofisdan ketgan zurriyotiga turklar, xitoylar va Ya'juj Ma'jujlar deb belgilab qo'yilgan. Ya'ni Ya'juj Ma'juj ham siz bilan bizga o'xshagan Odam alayhissalomning farzandlari. Qayerda ular? Vallohu alam. Imom Muslim keltirgan hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Dajjoldan Alloh taolo saqlagan bandalarni Iso alayhissalom yuzlarini silab, ularning jannatdagi darajalari haqida gapirib beradi. Shunda Alloh taolo Isoga vahiy qilib, "Men ular bilan urushishga hech kimning toqati yetmaydigan bandalarni chiqardim. Meni bandalarimni tog'ga olib chiqib ketdi" dedi. Ya'juj va Ma'juj har bir tepalikdan suvni singari oqib keladi. Yer yuzini egallashadi, tamomiy bo'ysundiradi yerni o'ziga. Hamda Shom tomonga qarab keladi. Mana shu paytda Iso alayhissalom Shomda bo'ladi.
Payg'ambar Iso alayhissalomga tog' qolib chiqib ketdi deyilgan tog' bu ana shu Quddus yaqinidagi tog'larning biri deb aytadi ulamolar. Ya'juj va Ma'jujning soni shu darajada ko'p bo'ladiki, quyidagi hadisga quloq solamiz. Rasululloh aytadilar: Ya'juj va Ma'jujlar ularning avvalgilari Tabariya ko'lini oldiga keladi, suvni ichib tugatishadi. Oxirgilari o'tib ketyotib, qurib qolgan ko'lni ostini ko'rib, ba'zi namlikni ko'rib, ha, mana ko'l bo'lgan ekan deb qo'yadi deydi. Ya'ni tasavvur qilingki, ularning adadi qanchalik katta, bitta ko'lni ichib o'tib ketganda hali oxiri tugamagan bo'ladi. Bu ularning sonini katta ekanligiga, adadining katta ekanligiga dalil bo'ladi. Shuning uchun mingtadan 999tasi ana shular deb aytilyapti, Alloh alam. Ya'juj va Ma'juj kelib, Iso va u bilan birga bo'lgan mu'min kishilarni ana shu tog'da turganlarda qamal qiladi. Qamal shunday bir qattiq bo'ladiki, bu kishilarning oldida yeyishlikka taom qolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ular uchun, ya'ni Iso bilan birga turgan mu'minlar uchun bitta ho'kizning kallasi 100 dinor sof oltindan ko'ra afzal bo'lib qoladi." Ya'ni yegan ish narsa qolmaydi degani. Yegilgan ish narsa qolmaydi. Bu balodan nima qutqaradi? Bu balodan kim qutqaradi? Albatta Alloh taologa bo'lgan duo, Alloh taoloning marhamati qutqaradi. Iso va mu'minlar Alloh taologa iltijo qilib duo qiladilar. Bular bu vaqtda mana Ya'juj va Ma'juj yer yuzini tamomiy o'zlariga bo'yinsundirgan bo'ladi. Odamlar yo ularga bo'yinsungalari qoladi, yoki iymonda turib olgan bo'lsa, kofirlikni bo'yniga olmasa, Ya'juj va Ma'juj ularni qatl qilgan bo'ladi. Ana shu paytda yer yuzida faqat Iso alayhissalom bilan birga bo'lganlar iymonlilar qolgan, hamda Ya'juj Ma'jujlarning oldida qolib iymonini yashirgan kishilardan boshqa hech qanday yer yuzida iymon yo'q. Yer yuzini kufrga to'g'izadi bular. O'zlari kofir bo'lgan xalqlar deb aytganmiz. Ular yer yuzida ularni ro'parasida turadigan hech bir inson bolasi qolmagandan keyin tug'yonga ketishadi. Ya'ni urushadigan kim qolmadi ularga qarshi. Shunda aytishadiki, yerdagilarni o'ldirdik, endi osmondagilarni o'ldiramiz. Shunda ulardan bittasi qo'liga nayzani oladida osmonga uloqtiradi. Sahih hadislarda keladi. Nayza uchi qon bo'lgan holda tushadi. Alloh taoloning bir irodasi. Shunda aytishadi, biz Allohni o'ldirdik dedi. Na'uzu billah. Shunda ularning qo'lida turib iymonini yashirgan ba'zi bir zaif kishilar kofir bo'lib iymondan qaytib ketishadi. Ya'juj va Ma'juj balosida mana shunday ishlar sodir bo'ladi. Iso va mu'minlar Alloh taologa iltijo qilib duo qiladilar. Mana shu balodan qutqarishligini so'raydi. Alloh taolo ularning duolarini ijobat qiladi. Mana ko'ringlar. Tabiiy savol tug'iladi. Ay Ya'juj Ma'juj siz bilan go'sga o'xshagan go'shtdan suvdan iborat maxluq ekan. Avtomat bor, tanka bor, kallaga keladida raketa bor, bor ana himitsiy bir qandaydir qurollar bor. Shu bilan yo'q qorsa bo'lmaydimi degan savol o'tadi kallalardan. Birodarlar, Alloh alam, o'sha davrga borib payg'ambarimiz aytayapti, insonlar qo'rg'onlaridan chiqa olmay qoladi deydi. Alloh alam, u davrga borib bu qurollar bo'ladimi? Yoki bir qandaydir bir boshqacha bir zamonlar bo'ladimi? Insonlar hech narsa qila olmay qoladi deyaptimi? Demak, biz unga iymon keltiraveramiz. Bu g'ayb ishlari. Alloh taolo mana shunday hech kimni kuchi yetmayotgan Ya'juj Ma'jujni nima bilan yo'q qiladi? Alloh taolo, qarang, insonlarda hech qaysi kuchi yetmayotgan mana shunday bir quvvatlik son sanog'ini bir hisobi yo'q bo'lgan Ya'juj Ma'jujni arzimagan bu qurt bilan ularni halok qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Iso va mu'minlar duo qilar ekan, Alloh taolo ularning duosini ijobat qilib, Ya'juj Ma'jujning ustiga bo'yinlariga nag'afni yuboradi. Nag'af ulamolar aytishiga qaraganda molni yoki otni burnida bo'ladigan mayda qurt bo'lar ekan. Ya'ni har bitta jonivorning ichida qurt bo'ladi. Mana shu burnida yashaydigan qurt Alloh tomonidan ularni bo'yniga yuboriladi. Mana shu zaif maxluq shunday bir kuch qudratli bo'lgan Ya'juj Ma'jujni qirib tashlaydi hammasini. Alloh taolo o'zini qudratini ko'rsatib qo'yaptiki, innahu ala kulli shay'in qodir. Alloh har narsaga qodir zot. Hech qachon inson o'zini quvvatiga, qurol aslahasiga, aqliga, kuch quvvatiga boylik ishani bo'lmaydi. Alloh taologa tavakkul bo'lishli kerak. Arzimagan, ko'zga ko'rinmaydigan qurt ularni bo'ynidan chiqadi, shu bilan ularni halok qiladi. Ularning bo'yinlariga nag'afni yuboradi, Ya'juj va Ma'jujning hammasi bir kishi o'lganiga bir kunda o'ladi. Iso va mu'minlar tog'ning ustida turib, Ya'juj va Ma'juj ustiga nima kelganligini bilmaydi, lekin nimadir o'zgardi, nimadir tinchlanib qolganini sezib turib, kim bora xavorab keladi ulardan deydi. Shunda bir fidoi kishilardan bittasi tushadida, tushib yer yuzida minglagan, balki millionlagan
Ya'cuj ve Ma'cuj'nin cüsseleri yotganligini ko'radi. Chiqib İsa ve musulmonlarga bu xursandchilik xabarini yetkazadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Alloh taolo ularning bo'yinlariga nag'afni yuboradi. Ular go'yo bir kishi o'lganda yo'ladilar. So'ngra Nabiyulloh Iso va mu'minlar tog'dan yerga tushadilar. Ya'juj va Ma'jujni sassiq badbo'y hidlaridan xoli bir qarich ham yer bo'lmaydi. Endi qarang, yer yuzini egallab to'ldirib tashaganda bir balo edi. Endi o'lganda ham bitta balo. Chunki jussalar yotibdi, ulardan sassiq hid chiqib turibdi. Duo bilan hal bo'lgandi bu mushkila. İsa aleyhisselam yana duo qiladi. Parvardigoro, mana shu badbo'y hiddan bizni saqlagin. Alloh taolo yana duosini ijobat qilib, bu Ya'juj Ma'jujning jussalarining ustiga bo'yinlari uzun ulkan qushlarni yuboradi. Hadislarda bu qushlarning bo'yni tuyaning bo'ynidan uzun bo'ladi deyiladi. Bu qushlar Ya'juj va Ma'jujlarning jussalarini ko'tarib, Alloh xohlagan joyga olib borib tashabbuh qiladi. Okeanmi, dengizmi, Alloh alam. Chunki hali yer yuzini ham siz bilan biz bilmagan, o'rganmagan joylari ko'p. Xullas Alloh taolo xohlagan joyga olib borib tashaydi, shu bilan Ya'juj Ma'juj tugaydi. Lekin hid qoldi. Ya'ni Iso alayhissalom va mu'minlar duo qiladi. Birodarlar, duo bilan hal bo'lyapti hamma yo'q. Insonni qo'lidan hech narsa kelmaydi. Alloh taologa iltijo qilib, mana shu hiddan qutulishligini so'raganlarida Alloh taolo ularning ustiga dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam yomg'irni yuboradi. Bu shunday bir yomg'ir, barakatli yomg'ir bo'ladiki, yer yuzidagi hamma katta kichik uylarga kiradi va yerni yuvib xuddi ko'zgudek toza qilib qo'yadi. Yuvilib top-toza bo'lib qoladi. Go'yo Ya'juj va Ma'juj kelmagandek. Alloh taolo yerni bu balodan qutqaradi. Ya'juj va Ma'jujning qissasining nihoyasi shu. Keyin yana sinovlar keladi. Keyin yana balolar keladi. Lekin mana shu balolar kelguncha bir muncha, bir qancha vaqt xotirjamlik, barakot, tinchlik, omonlik zamoni bo'ladi. Diqqat qilamiz, eshitasiz, ichingiz erib ketadi bu narsalar deyishib turib. Bu yomg'ir yoqqandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, so'ngra Alloh taolo yerga o'stirgin deydi. Ya'ni ichingdagi yaxshiliklarni tashqariga chiqargin deydi. Rasululloh aytadilar, Iso mening ummatimda oldida adil hokim, rostgo'y imom bo'ladi. To'ng'izni so'yadi. Jizyani bekor qiladi. Ya'ni İslomdan boshqa dinni qabul qilmaydi. Iso alayhissalom yagona podshoh, yagona hukmron bo'ladi. İslomdan boshqa dinni qoldirmaydi. Yo İslomni qabul qiladi yoki qatl qilinadi. Sadaqani tashlab qo'yadi. Ya'ni barakat shunaqa yoyilib ketadiki, sadaqa beradigan odam ko'p, lekin sadaqa oladigan odam umuman qolmaydi. Sadaqa oladigan odam qolmaydi, sadaqani tashlab qo'yadi. Qo'y yoki tuyani haydashga hojat qolmaydi. Birodarlar, ishlash hojat qolmaydi. Alloh taolo baraka berib qo'yganligidan ozgina yegan cho'piga hayvonlar semirib ko'payaveradi. Haydab alohida boqishlikka hojat qolmaydi. Odamlar orasida gina kuduratlar ko'tariladi. Xuddi suv yuvib tashagan kir ketgandek. Odamlar bir-birlariga xuddi aka-uka bir-birini yaxshi ko'rganda yaxshi ko'radigan munosabat bilan muomala qiladi. Bu qanday zamon ekan? Ko'chaga chiqib turib g'ashis keladigan biror odamni ko'rmaysiz. Kimni ko'rsangiz qalbingizda bir iliqlik bor. Sizni kim ko'rsa tabassum bilan kelib ko'rishadi. Payg'ambarimiz aytgandek-ha, xos salom emas. Taniganiga ko'rish bor, assalomu alaykum. Tanimagan odamga salom berish yo'q. Gina kudorat qolmaydi. Hatto har bir zahar egasi bo'lgan jonivorni og'zidan zahar olib qo'yiladi. Zaharli hasharotlar, ilonlar chaqmaydi. Payg'ambarimiz hadisda davom etadilar, yosh bolalar ilonni og'ziga qo'llarini tiqib o'ynashadi deydi. Bo'yinlari yilib, xuddi bir monchoqni singari o'ynashadi. Zahar olib qo'yiladi. Nima uchun? Odil hokim Iso alayhissalom podshoh bo'lib turibdi. Eslanglar, Umar ibn Abdulaziz 2 yil 4 oy xalifa bo'lib turdi. Adolat qildi, barakat yer yuziga shunday yog'ilib ketgan edi. Adolat bo'lgan joyda, taqvo bo'lgan joyda Alloh taoloning barakati yog'iladi. Agar ahli qishloq dedi Alloh taolo, qishloq ahli taqvo qilib Alloh taolodan qo'rqganida osmondan ham yerdan ham barakani to'kib qo'yardi deydi. Demak, barakani kelishligi taqvoga bog'liq bo'ladi. Allohdan boshqaga ibodat qilinmaydi. Tavhiddan boshqa narsa qolmaydi. Shirk, kufr qolmaydi. Urushlar tugaydi, chunki bitta podshoh, bitta din. Yer ekinlarini Odam alayhissalom zamonidagidek o'stiradi. Odam alayhissalom bo'yi necha metr edi? Odam alayhissalom zamonidagi bir shingil uzum qanaqa bo'lardi? Xuddi shunday bo'ladi deb Rasululloh. Hatto bir shingil uzumni olishlikka, bir shingil uzumni olishlikka bir necha kishi ovora bo'ladi. Va mana shu bir necha kishi
bir shingil uzum bilan qorni to'yadi deydi. Bir qancha kishi deydi Rasululloh, bitta onor ustida jamlanadi va bitta onor 10 ta odam to'g'izadi qornini. Bu qanday barakot, qanday bir omonlik hayoti. Gina kudurat yo'q, urush janjal yo'q, zaharli hayvon yo'q, ishlash yo'q, barakotni qarang. Ya'juj ma'juj, Dajjal fitnasidan keyin odamlarga Alloh taolo tinchlik, osoyishtalik, xotirjam deydi, mukofot qilib berdi. Fitnadan sobit chiqqan kishilar uchun. Sigir arzimagan baho bo'ladi. Otning narxi bir qancha dirham bo'ladi. Bir dona qo'y 40 kishiga kifoya qiladigan bo'ladi. Ya'ni bir dona bitta qo'ydan sog'ilgan sut 40 ta odamni qornini to'yg'izadigan bo'ladi. Bu qanday bir xotirjamlik? Alloh taoloning qanday bir bandalarga bergan mehribonchiligi? Inna ma'al usri yusra. Inna ba'dal usri yusra. Har bitta mashaqqatdan keyin ham yangi yengillik bor, har bitta mashaqqatdan yonida ham yengillik bor. Shu mushkullardan o'tgan kishilarga Alloh taolosi shunday bir barakotini yog'diradi. Iso alayhissalom mana shu xayriyat ichida yerdagi u kishiga belgilangan muddat 40 yil yashaydi, so'ngra vafot etadi. Iso alayhissalom o'lim sharbatini totgan emas. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tirik jon borki o'lim sharbatini totadi degan Alloh taolo. Iso hali o'lmagan. Vassalamu alayya yawma wulidtu va yawma amutu va yawma ub'atsu hayya. İsa aleyhisselam tili bilan Alloh taolo aytadi. İsa aytadi. Menga tug'ilgan kunimda ham, vafot bo'ladigan kunimda ham, qayta tiriladigan kunimda ham tinchlik, omonlik bo'lar. Ya'ni o'ladigan kunimda muzore sig'asida, kelajak sig'asida gapirilyapti. İsa aleyhisselam o'lgani yo'q, tushadi, 40 yil yashaydi, so'ng o'ladi. Uning janozasini musulmonlar o'qiydi. Uni yashagan davrida İsa aleyhisselam yashagan davrida nasroniylik nihoyasiga yetadi. İsa aleyhisselam nasroniy ibodatini qilmaydi. Nasroniy urf-odatini qilmaydi. U kishining namozi islom, ibodati islom, hukmi shariatul islomiyya bo'ladi. Islomdan boshqa din qolmaydi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu kunlarida birida Tavrotdan bir sahifani Umar ibn Xattob ushlab o'qib turgan bo'ladi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday bir ranglari o'zgarib ketib, "Ey Xattobning bolasi, meni risolatimda yana shubhang bormi?" dedi. Allohga qasam, shu sahifani egasi bo'lgan Muso ibn Imron tirik bo'lganida menga ergashishdan boshqa ishi bo'lmasdi dedi. Ya'ni islomdan boshqa agar Iso alayhissalom kelar ekan, Muhammad alayhissalom yerlashgan atbolardan bo'ladi xolos. Imom Muslimda keltiriladi, Iso alayhissalom Baytul Atiqni ziyorat qiladi. Hadislarda keladi, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, Iso ibn Maryam haj va umra qilgan holida Allohni ulug'laydi. Bizni hajimizni ado qiladi, bizni umramizni ado qiladi. Musulmon bo'lib payg'ambarimizga ummat bo'ladi. Iso alayhissalom vafot etdi. Dajjal, Ya'juj Ma'juj, Iso alayhissalom tushligi shu fitnalardan keyin bir qancha vaqt xotirjamlik hukm suradi. Ya'ni Alloh taolay aytayapti, "Ey odamlar, nima kerak yana sizlarga? Menga iymon keltirishinglar uchun oxiratga tayyorgarlik yo'q, yana nima qilib beray?" degan savolni beryapti. Lekin insonlar keyin yana kufrga qaytadi. Mana shuncha ishni ko'rib turib, hali esdan chiqarmagan avlod yana aynishlikni boshlaydi. Yana odamlar bid'atga qaytadi. Shayton yangitdan ishini boshlaydi. Kufr yana zohir bo'ladi. Fasod avvaldan tarqaydi. Insoniyatni yana hayoti boshidan boshlanadi, toza bo'ladi. Xuddi Odam alayhissalom davrida boshlanganda qara. Odam alayhissalom tushganda yerda shirk bo'lmagan. 1000 yilgacha tavhidda bo'lgan odamlar. Endi bu safargi shirkka qaytish odamlarda avvalgidan ko'ra tezroq bo'ldi. Vaholanki, kecha yaqinda bo'lib o'tgan fitnalardan xabardor xalq hali esdan chiqarmagan edi, lekin kufrga qaytishadi. Bashariyat bo'lib o'tgan alomatlardan keyin yana nimani ko'rishni xohlaydi? Dajjal, Ya'juj Ma'juj, Iso bu alomatlar zohir bo'lganiga hech qancha vaqt o'tmay turib, yana insonlar kufrga qaytadi. Qisqa muddat davom etgan iymonli hayotdan keyin insonlar yana kufrga botadilar. Mu'minlar ozayib, kofirlar ko'payib ketadi. Shu vaqtda tavbalarning yo'lini to'sadigan buyuk alomatlar boshlanadi. Endi buni buyog'ida yashagan odamlar agar shungacha iymon keltirib, savobli avval qilmagan bo'lsa, endi dabbani chiqishi boshlandi. Yerdan hayvon chiqib turib, Allohning oyatlariga iymon keltirmayapti deb, dabbadan keyingilar iymon keltirsa qabul qilinmaydi. Yerda mana shu hayvon chiqquchi iymonli bo'lganlarda dabba iymonlilar deydi, undan keyinlarning iymoni ham qabul qilinmaydi, tavbasi ham qabul qilinmaydi. Qiyomatning soati kirganligini bildiradigan alomatlarning birinchisi bu yerdan insonlarda til bilan gapiradigan hayvonni chiqishligi. Inshaalloh bu to'g'rida
ertaga suhbat qilamiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assolatu vassalamu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nihoyani e'lon qiluvchi hamda tavbalarni to'sguvchi eng buyuk alomatlar boshlanadi. Hadislarda mana keltirildi, oxir zamon alomatlari ikki qismga bo'lindi. Katta alomatlar, kichik alomatlar. Kichik alomatlar ham o'z navbatida ikkiga bo'linadi. Bu qiyomat soatini yaqin qolganligini bildiradigan alomatlar hamda qiyomat soatini boshlanishligini bildiradigan alomatlar. Inshaalloh qiyomat soatini boshlashini bildiradigan alomatlardan bugun o'qigan bo'lamiz. Qiyomat soatini kirganini bildiradigan alomatlardan bu kunni botishi va yer ostidan dabba hayvonni chiqishligi. Bularning qaysinisi birinchi bo'ladi degan savolga ulamolar har xil javob beradi. Lekin shubhasiz qaysinisi birinchi chiqishidan qat'i nazar, ikkinchisi tezlik bilan orqasidan voqe bo'ladi. Ba'zi ulamolarning so'zlariga qaraganda, avval yerdan ana shu dabba chiqishligi birinchi bo'ladi. Astag'fir billah. Va idza waqa'a al-qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Qachon kofirlarning ustiga so'z azob tushganida, ya'ni qiyomat yaqinlashib qolganida, biz ular uchun yerdan bir jonivor chiqarurmiz. U odamlarga bizning oyatlarimizga ishonmaydigan bo'lib qolganlar haqida so'zlar. Ya'ni Imom Muslim sahihlarda keltirgan hadisda aytiladi, uning ismi Jassosa bo'ladi. Mana Dajjolning qissasini gaplashganimizda Tamimini Dari orolga borib, ana shu hayvonni ko'rganligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytib bergan. Juni qalin va nihoyatda uzun bo'ladi bu hayvonni. Juni shunday bir qalin uzun bo'ladiki, bu hayvonni oldi qadayu orqasi qad ajratib bo'lmaydi. Lekin bu hayvonni boshqa hayvonlardan farqli joyi, u boshqa hayvonlarga o'xshab ota-onadan tug'ilmaydi. Ya'ni birdaniga yerdan chiqariladi, yaratiladi. Bu xuddi Solih alayhisalomning tuyasiga o'xshaydi. Mana Solih alayhisalomning tuyasini otasi ham onasi yo'q, toshdan bir lahzada Alloh taolaning hukmi bilan yaralgandek, bu jassosa ham ota-onasiz dunyoga keladi. Bu dabba Alloh taolaning mo'jizasidir. Alloh taolo unga insonlar bilan gaplashlik qudratini beradi. Odamlar bilan so'zlashadi. Odamlar esa uni so'zlarini tushunadilar. Mana ba'zi bir sahih bo'lmagan rivoyatlarda keladi, dabba odamlarni xatm qiladi deydi. Ya'ni xatm qiladi degani, dabba chiqqan davrda mu'min bo'lganlar mu'min deyiladi. Undan keyin iymon keltirganlarning iymoni qabul qilinmaydi deyiladi. Ya'ni dabbaning chiqishligi bo'ldi. Endi buni bu yog'iga iymon keltirdimi, tavba qildimi, birortasi qabul bo'lmaydi. Shu kungacha iymon keltirgan bo'lsa va mana shu iymoni bilan savobli amallarni qilgan bo'lsa, shu iymoniga insonga sig'atadi. Sahihda Imom Ahmad sahihlarda keltiriladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Dabba chiqadi. Dabba degani hayvon degani. Va ularni xatm qiladi. So'ngra odamlar bir qancha vaqt yashaydilar. Bir necha avlod almashadi. Ya'ni dabba chiqib odamlarni mu'minini mu'min, kofirni kofir deb hukm qilib bo'lgandan keyin darroq qiyomat bo'lib ketmaydi. Bir muddat odamlar yashaydi. Yana shu mana shu Iso alayhisalom zamonida yashab, mo'jizalarni ko'rib, keyin tirik qolib, yana kufrga qaytib ketganlar ustida dabba chiqib turib, kofirni kofir, mu'minini mu'min deydi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi, ana shu davrlarda bir odam bir jonlovni sotib olsa, kimdan oldingiz buni desa, haliga dabba xatm qilgan odamlardan bittasini sotib oldim deydi. Ya'ni u keyingi avloddagi odamki sotib olgan odamni ana shu dabba xatm qilgan kishilardan ekanligini aytib o'tadi. Yana bir avlod yashaydi, Iso davridan keyingi vaqtni ko'rgan odamlar. Dabba chiqqandan keyin yoki kun mag'ribidan chiqqandan keyin tavba eshiklari yopiladi. Dabba chiqadimi? Qaytarib aytamiz. Kun mag'ribidan birinchi bo'lib chiqadimi? Vallohu alam. Lekin ikkalasi birin-ketin bo'ladigan narsa. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy va Muslim sahihlarda keltiriladi, aytadilar, kun o'zining botishidan chiqmagunicha qiyomat qoyim bo'lmaydi.
Odamlar kunni mashriqdan chiqishini kutib turgan paytlarida kun birdaniga mag'ribdan chiqib qoladi. Tong otib bu yerdan chiqishligini kutgan paytda kun bu yerdan chiqib ketadi. Va aksincha mashriqqa qarab botadi. Bu holat 3 kun davom etadi. 3 kun mag'ribdan kun chiqib, teskari bo'lib mag'ribga mashriqqa qarab botib boradi. 3 kun. 3 kun o'tgandan keyin yana asl holatga aylanadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, bu kun kishi agar iymon keltirib İmanında savobli amallarını kasb qilib olmagan bo'lsa, kishining iymoni unga foyda bermaydigan kun. Shu kungacha iymon amal qilib qolding, qilib qolding. Shu kungacha iymonlimidin, iymon esa. Endi buni yo'g'iga tavbaga ham qabul bo'lmaydi, iymoniga ham qabul bo'lmaydi. Ya'ni banda savobli amallarni qilib olmagan bo'lsa, uni bosqotmaydi. Ikki holatda tavba qabul bo'lmaydi. O'lim kidi kelib, g'arg'ara shu yerga tiqilgan paytda, ikkinchisi kun mag'ribdan chiqqan paytda. Mana aytdik, kun Mag'ribdan chiqqandan keyin insonlar bir muddat yana yashashadi. Tavba eshiklari yopilgan holatda. Shunda Alloh taolo shunday kunlarni birida insoniyatni yer yuzidagi hayot muddati tuganligiga bir alomatlarini ko'rsata boshlaydi. Bir mulohaza qilib ko'raylik-da. Mana bugungi kun tugadi. Shom bo'ldi, keyingi kun kirdi. Endi insoniyatning hayotini tugashligini tasavvur qiling. Alloh saqlasin, o'sha davrda yashayotgan odamlarning ahvoli nima bo'ladi? Ya'ni hayot tugaydi, ertaga pulni ham keragi yo'q. Ibodati ham kerakki yo'q, hamma qabrga kirib ketadi. Mana shu holatni tasavvur qilaylik. Bu hammamizning peshonamizda bor. O'lim soati peshonamizga kelganda qiyomatda kichkinasi boshlandi deb aytamiz. Pulingiz ham qoladi, mashinangiz ham qoladi, uyingiz ham qoladi. Belgi bo'ladigan oxirgi alomat shuki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, Alloh taolo Yamandan bir shabadan yuboradi. Boshqa rivoyatlarda Shomdan shabada chiqadi, Yamanga borib Yamandan dunyo bo'lib tarqaydi. Bu rahmat shabadasi. Bu shabada ipakdan ko'ra mayinroq. U odamlarning uylariga, maskanlariga kiradi. Agar hatto insonlar tog'ni ichidagi g'orlarga, g'orni jigarigacha kirib ketgan bo'lsa ham bu shabada albatta yetib boradi. Nimaga g'orgacha deyilyapti? Chunki g'or odatda tupi bo'lganligi uchun oxiri u shabadani chiqib ketadigan joy yo'qligidan havo kirmaydi degan. Lekin bu shunday shabada bo'ladiki, odamlarda hammasini bir qator silab o'tadi. Har bir odam bolasi yetib boradi. Bu shabadan ishi nima edi? Bu ajib ish qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qalbida zarracha iymoni bor kishini mana shu shabada qo'ltiqlarini silab o'tib, uni jonini oladi deydi. Ya'ni oxiriga qalbida zarracha iymoni bor odam mana shu shabada bilan joni olingandan keyin yer yuzida Alloh taolaning vahdoniyatini isbotlaydigan birorta odam bolasi qolmaydi. Shu kuni yer yuzi inson bolasiga harom bo'ladi. Ya'ni mana shu kalimaga o'ylar borki, hayot davom etyapti. Yerda faqat kofirlar qoladi dedi Rasululloh. Yerda Alloh taolaning zikri to'xtaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, yer yuzida Alloh deyilmay qo'ymagunicha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Ya'ni odamlar qoladi, birortasi Alloh demaydigan bo'lib qoladi. Qiyomat faqat mana shu holatdagina qoyim bo'ladi. Imom Muslimda keltiriladi, insonlar mana shunday holda turar ekanlar, Alloh taolo ularning ustlariga pokiza shabadan yuboradi. U odamlarni qo'ltiqlaridan o'tib Har bir mo'minning jonini oladi. Odamlarni yomonlarigina qoladi. Yerda fasod boshlanadi. Zino ko'chalarda oshkor bo'ladi. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu davrga borganda zino shunday avj oladiki, bir-birlariga xuddi eshak bir-biriga sakiragandek sakiraydigan bo'ladi. Yo'lni ustida zino qiladigan bo'lib qoladi. Ana shu davrda dedi Rasululloh, ularning ichidagi eng yaxshi odam kim bo'ladi desa, shu chekaroq o'tib olsanglar yaxshi bo'lardi degan odam ularning ichidagi eng afzali bo'ladi dedi. Ya'ni bu gunoh buni qilmanglar emas. Chekiga o'tib qilinglar shuni. Shuni gapirgan odam yaxshi odam bo'ladi deyilmayapti. Nauzu billoh. Imom Buxoriyda keltiriladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam birin-ketin solih kishilar ketadi. Xuddi arpani yoki xurmoni chiqindilari chiqib ajrab qolgandek odamlarning ablahlari yana qoladi. Alloh taolo ularni parvosiga olmaydi. Islom dedi Rasululloh, xuddi kiyimning rangi o'chib yo'q bo'lib ketgandek islom yo'q bo'lib ketadi. Namoz, roza, qurbonlik nimaligini odamlar bilmay qo'yadi. Qur'ondan birorta bir kalima qolmaydi. Ya'ni Qur'on bor paytda qiyomat qoyim bo'lmaydi degani. Qur'on yo'q bo'lib ketadi. O'sha davrda yashaydigan oqsoqollar qanaqa odamlar bo'ladi? Ya'ni iymon qabul qilsa ham qabul bo'lmaydigan davrda yashaydiganlar kim bo'ladi? Ana shu bir fojir, fosil bo'lgan kimsalarni oqsoqollar aytadiki, otalarimiz la ilaha illalloh derdi. Biz ham aytib qo'yamiz shuni. Deydida, la ilaha illalloh deb aytib qo'yadi, lekin ma'nosini tushunmaydi ular. Demak,
Müşriklər ham Nabi sallallohu alayhi vasallam zamanlarida osmon yerni kim yaratgan desa Alloh deyishgan. Sizlarni kim tiriltirib o'ltiradi desa Alloh degan. Rizqingizni kim beradi desa Alloh degan, lekin ibodatda unga shirk keltirishgan. Shuning uchun ular Allohni tanoganligi ularni mu'min qilib qo'ymadi. Xuddi shunday hozirgi kunda ham tiriltiradi, o'ldiradi, rizqimizni Alloh beradi deb turib, faqat Alloh uchun qilinadigan ishlarda boshqalarni ham sherik qilib ajratib qo'ydigan bo'lsak, biz ham shirk keltirib qo'ygan bo'lamiz. Buni ko'rinishlari ko'p. Paloncha oppoq otasiga atab qo'y so'yadi. Paloncha avliyoga atab toqab chiqib qo'y so'yadi va hokazolar. Alloh uchun qilinadigan ish boshqalar uchun qilinadigan bo'lsa, bu shirk deyiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat odamlarning eng yomonlarini ustiga qo'yib bo'ladi. Bugun qiyomatda oxirgi alomatini tugatamiz, birodarlar. Ertagi darsda inshaalloh qiyomatning boshlanishini boshlaymiz. Surdi chalishidan boshlanadi. Rasululloh aytadilar, qiyomat odamlarning eng yomonlarini ustiga qo'yib bo'ladi. Bu odamlar butlarga sig'inadi. Rasululloh boshqa hadislarda aytadilar, boshqa hadislarida odamlarning yomonlari qoladi. Ular qushda yengiltek, yosh bolalar singari aqldek, tentek, ma'rufni munkarni bilmaydigan bo'ladi. Shayton kelib ularga, meni gapimga xulosa olmaysizlarmi dedi. Ana mana buyurasan desa, butlarga ibodat qilinglar dedi. Mana qaranglar, shayton qachon kelib ularga buyuryapti? Ilm ko'tarilganda, Qur'on ko'tarilganda, islom ko'tarilganda. Qaysi bir xalqning ichida ilmli odamlari bo'lmasa ekan, shayton juda chiroyli so'zlar bilan, juda chiroyli bir shiorlar bilan odamlarda shirkka olib ketadi. Nuh alayhisalom davridan shirk boshlangan deyiladigan bo'lsa, ana shu Nuh alayhisalom bilan Odam alayhisalom o'rtasida 1000 yil deilsa, 1000 yilgacha shirk bo'lgan emas. Ana shu 5 ta odam solih kishilarni o'tib ketganlaridan keyin Allohning diniga da'vat qiladigan solih kishilar o'tib ketgandan keyin ularni bergan darslardan xabardor qavm tugagandan keyin yangi ilmdan johil bo'lgan bir avlod paydo bo'ldi. Shayton kelib turib ularni sekinlik bilan bu ota-bobolaringlar yaxshi odamlar bo'lgan, kelinglar, mo bittasini nomi bilan mo toshni atab qo'yaylik. Palonchini devasi Yaudni, Yaustni yoki Vudni, Nasrni bir devaligi deylik. Shu devalikni ko'rganimizda eslab yuramiz gaplarini. Xo'p, shunaqada nomlashdi. Keyingi kelgan avlod yana johilmi? Ota-bobolaringlar bilasizlarmi nimaga bu yer to'planardi? Bunga ibodat qilardi-da, ibodat kirgizardi. Shayton odamlarda orasida ilmli odamlar qolmagandan keyin osonlik bilan adashib ketadi. Muslimdan rivoyat qilinadi, Imom Muslimdan Oysha roziyallohu anha aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedi, dedilar. Lot va Uzzoga yana yangitdan sig'inilmagunicha kun tugamaydi. Zul Xulaysaga ham ibodat qilinadi. Lot bilan Uzzo mana bilamiz, Quraysh mushriklari sig'inadigan eng katta butlar edi. O'z payg'ambarini hidoyat va haq din bilan garchi mushriklar istamasalar-da barcha dinlarga g'olib qilishni yuborgan zotdir. Axir bo'ldi-yu. Islom g'olib bo'ldi-yu. Lot, Manot, Uzzodlar ketdi-yu xuballar. Yana qaytadimi bular dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu narsa Alloh taolo xohlaganicha davom etadi tavhid. So'ngra Alloh taolo pokiza shabadan yuboradi, u bilan qalbida zarracha iymoni bor odamlarni jonini oladi. Keyin yana odamlar qaytadan Lot bilan Manotga Uzzoga sig'inishlikni boshlaydi. Qiyomatning alomatlarining oxirlaridan Ka'batulloh buziladi. Imom Ahmad sahihlarda keltiriladi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Men ularni ko'rib turgandekman. Qora, o'zlari qora, habash bo'lgan, oyoqlari qiyshiq habashlar Ka'bani toshlarini birin-ketin tushirib buzayotganligini ko'rib turganman. Ko'rib turgandekman deydi. Ya'ni Ka'batulloh qolmaydi. Ana shu iymon, islom, din, Qur'on, namoz, sadaqa, amr-u ma'ruf, nahy-u munkar qolmagandan keyin Ka'bani hurmati ham ketadi. Ya'ni bo'ylari kichkina, oyoqlari qiyshiq, qora habashlar Ka'bani toshlarini bitta-bitta tushirib buzayotganligini ko'rib turibman dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ka'ba qolmaydi. Qur'on qolmaydi. Namoz, roza, sadaqa qolmaydi. Amr-u ma'ruf, nahy-u munkar qolmaydi. Fasod tarqaydi. Zino oshkor bo'ladi. Odamlar shu holatda qoladi. Bashariyat tufayli yer fasodga to'ladi. Shunda qiyomatning surat cholinishligidan avvalgi qolgan oxirgi bitta alomat boshlanadi. Bu oxirgisi. Ka'bani buzilishligi oxirgidan burungisi. Endi oxirgi alomat nima? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Hazramotdan bir olov chiqadi. Boshqa hadislarda Adandan deyilgan ekan. Adan degan joydan.
Qiyomatdan avval odamlar hammasi biriga to'planadi. Kimlar? Odamlarning yomonlari. Mana shu o't chiqib insonlarda hammasini shomga qarab surib boradi. Xuddi suv odamlarni surib ketgandek, olov odamlarni haydab ketadi. Sahobalar, ya Rasululloh, agar o'sha o't chiqqan paytda biz bo'lsak nima qilamiz deydi. Alloh saqlasin. U davrda iymonli odam qolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, shomga boringlar dedi. Odamlar o't chiqqanda shomga yig'iladi. İmam Buhariy sahihlarda keltiriladi. Odamlar 3 yo'lga yig'iladilar. Qo'rqqan holatda, umid qilgan holatda, ya'ni o'zi ixtiyori bilan o'tdan qochib ham yuradi, yo majbur o't quvganlar ham yuradi. 2 kishi bir otda ketadi. Biri minadi, biri piyoda ketadi, almashadi. 3 kishi bir otda ketadi. Bittasi minadi, ikkitasi piyoda ketadi. Mino degan narsa yo'qligidan 4tasi bitta otda ketadi, 10tasi bitta otda ketadi. Chunki mino degan narsa borki, minib almashib o'tdan qochib ketadi. Olov shomga qarab haydab boradi. Shunday bir ajib holat bo'ladiki, bu o'tni xususiyati shu bo'ladi. Imom Buxoriyda keltirilgan bu hadis, Rasululloh aytadilar, ular, ya'ni o'tdan qochayotganlar, to'xtagan joyda o't ham to'xtaydi. Yurib charchashdimi, damalgisi keldimi, o'tirib damalsa o't ham to'xtab turadi. Yursa orqasidan surib yuradi. Charchadimi, o'tirdimi, o't to'xtaydi. Buxoriydan bu hadis. Endi kechqurun to'xtab, tunash kerak bo'lsa o't to'xtaydi, o'chib turadi. Yoki pasayib turadi. Yotib uxlab, ertaman turib harakat qilganda o't uyg'onadi, yana haydaydi bo'lardi. Odamlarni hammasini shomga yig'ib keladi. Demak, qiyomat qoyim bo'lishidan burun odamlar bir joyga to'planadi. Odamlarning yomoni bir joyga to'planadi. Imom Buxoriy va Muslimda keltiriladi. Ularga sodir bo'ladigan narsani bayon qilib Rasul aytadilar. Madinani ham odamlar tark qiladi. Madinada ham odamlar yomoni qoladi. Madinani yaxshi holatda, hech bir buzilmagan, uylari butun bo'lgan holatda hayvonlarga, jonivorlarga, qushlarga tashlab, xoli holatda tashlab chiqib ketadilar. Oxirgi bo'lib to'planadigan ikkita odam muzoynalik cho'pon bo'ladi. Ular qo'ylarni haydab Madinaga qarab kirib kelsa, Madinada hayvonlarla qolgan bo'ladi. Uni xoli ekanini ko'radilar, hayron bo'ladi. Bu ikkisi ham o'tdan qochib, shomga qarab yurib borayotganda, saniyatul vadoga yetganda qiyomat qoyim bo'ladi. Sur cholinadi, ikkalasi ham o'lik holda yuzi bilan yerga qiladi. Mana shu ko'rinishda qiyomat qoyim bo'ladi. Oralarda na islom, na Qur'on, na namoz va na roza bo'lmagan va bir yerga jamlanadigan odamlarni, yomon odamlarning ustida qiyomat qoyim bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abi Said al-Hudriydan va kayfa an'am va sohibul qorn qad iltaqamal qorn va hana jabhatahu va asgha samahu yantaziru an yumara an yafiha lahu va yanfikh. Qana qilib rohatlanadi dedi Rasululloh. Qanday qilib rohatlanib yashay? Axir ana shu surni choladigan Isrofil og'ziga surni qo'yib turibdi. Peshonasini arshga qaratib quloq tutib turibdi. Buyurilishini kutyapti. Buyurilishiga choladi dedi. Qanday yashashim mumkin bundan keyin xotirjam dedi Rasululloh. Sahobalar, ey Rasululloh, biz nima deylik unda desa, Hasbunalloh va ni'mal vakil deylar. Bizning hisobimiz Alloh taoloning qo'lida. Qiyomat qoyim bo'ladigan kun juma kuni bo'ladi. Imom Muslim rivoyatlarida Rasululloh aytadilar, quyosh chiqqan kunlarning eng yaxshisi jumadir. Bu kunda odam yaralgan, shu kunda jannatga kirgizilgan, shu kunda jannatdan chiqarilgan, qiyomat kuni ham juma kuni bo'ladi. Juma kuni bo'lsa, sur cholinishlikka hukm qilinadi. Inshaalloh keyingi darsimizda sur cholinishligida sodir bo'ladigan ishlar haqida gaplashgan bo'lamiz. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى آدم عليه السلام جمعة günü de yarattı جمعة günü de cennet kekirgizdi جمعة günü de cennetten çıkardı ve kıyamet günü hem جمعة günü de sadır buladı الله تعالى takdir kıyan günde Juma kuni kelgan paytda, Alloh taolo taqdir qilgan juma kuniga kelgan paytda Isrofil alayhissalomga og'ziga surni tutib, ko'zini arshga qaratib, diqqat qilib quloq solib turgan Isrofil alayhissalomga Alloh taolo ana shu surga nafxa urishni buyuradi. Astagfirullah billah. Va nufiqa fis-suri fasoiqa man fis-samawati va man fil-ardi illa man sha'a Alloh, thumma nufiqa fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sur chalindi-yu, osmonlar va yerdagi bor jonzot o'ldi. Magar Alloh xohlagan zotlargina tirik qoldilar. So'ngra u ikkinchi bor chalindi-da,
banogoh ular, ya'ni barcha xaloyiq qayta tirildi. Qabrlaridan turib Allohning amriga ko'z tutdi. Ya'ni osmon yerdi o'rtasidagi hamma o'ladi, faqat Alloh xohlaganlar tirik qoladi. Kimlar? Ulamolar aytadi, bu ulug' farishtalar deydi ba'zilari. Ba'zilari jannatdagi xurlar va abadiy g'ilmonlar. Qolgan hamma mahluqotlar vafot qiladi. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yahissimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ular faqat birgina dahshatli qichqiriqni kutmoqdalar xolos. U ularni janjallashib turgan hollarida olib ketar, ya'ni halok qilar. Bas ular na biron vasiyat qilishga va na uylariga qaytishga qodir bo'lurlar. Bozorlarda, guzarlarda talashib, savdo-sotiq qilib, birini ikkinchisi haqini yeb, dunyo bilan shunday bir ovora bo'lib turgan insonlarni yomonlarning ustiga qiyomat qoyim bo'ladi. Na vasiyat qilishga ulgaydi ular, na uyiga qaytib borishga ulgaydi ular. Bu ovoz to'satdan keladi. Hech kim hech narsa qilishga ulgurmay qoladi. Avvalgi bu ovoz sekinlik bilan boshlanadi. Keyin ko'tarilib bo'ladi. Keyin ko'tarilib bo'ladi, butun koinotdagi mahluqotlarni halok qiladi. Uni avvaliga bitta odam eshitadi. U odam uyini devorlarini tuzatayotgan, devorni ustida ish qilayotgan odam bo'ladi. Birinchi bo'lib shu eshitadi, birinchi bo'lib yiqilgan, qiyomatda surunning ovozini eshitib bo'lgan kishi, mana shu devorni ustida turgan kishi bo'ladi. Keyin ovoz ko'tariladi, ko'tariladi, butun koinot halok bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat ikki kishi bir ko'ylakni savdolashib turganlarda qoyim bo'ladi. Ular hali savdolarni tugatib ham yoki bir-biridan ajramagan bo'ladi. Savdosining ustida qiyomat bo'ladi. Bir kishi o'zini hayvonini sutini sog'ib, olib kelib ichishlik ulgimasdan qiyomat qoyim bo'ladi. Bir kishi devorini tuzatib, uni pardozlab ustiga suv quymatirib qiyomat bo'ladi. Bir kishi tayyorlagan taomini olib, og'ziga sometirib qiyomat bo'ladi. Ya'ni ovqatni pishirib kelib, olib yeyishlikkacha, luqmani tovoqdan olib og'ziga solishgacha qancha vaqt o'tadi? Mana shunday qisqa muddatda qichqiriq tutadi, hammasi birdaniga halok bo'ladi. Avvaliga sekin-sekin boshlanadi ovoz, keyin birdaniga ko'tarilib ketadi. Shunda büyük bir ajoyib ishlar sodir bo'ladi. Ala yadunnu ulaiki annahum mab'usun li yawmin azim, yawma yaqumun nasu li robbil alamin. Ular o'zlarining ulug' bir kunda barcha odamlar, butun olamlar Parvardigori huzurida tik turib, hisob-kitob beradigan qiyomat kunida qayta tirilguvchi ekanliklarini o'ylamaydilarmi? Birodalar, birodi haqqini yeyganda, namozga beparvo bo'layotganda, ibodatdan beparvo bo'layotganda o'lib Allohni oldida turishlik esidan chiqib qolyaptimi odamlardan? Mo'min odamni boshqalardan farqi shundaki, g'aybga iymon keltiradi. Ya'ni o'lganimdan keyin javob berishim kerak deydi-da, juda ko'p ishlardan o'zini tiyadi. Boshqalardan farqi shunda. Ertaga hisob-kitobda borligi ishonadi u. Inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila va yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Albatta u kofirlar naq dunyoni suyurlar. Shu dunyoni yaxshi ko'radi ular. Va ortidagi og'ir kunni, qiyomatni esa tark qilular. Ya'ni u kun uchun biror bir amal qilishmaydi. Buguni bilan yashaydi. Ertasiga ular tayyorgarlik ko'rmaydi. Fazalika yawma idin yawmun asir alal kafirin g'ayru yasir. Chunki qachon qiyomat qoyim bo'lgan haqida xabar berib, burug'u chalinganida ana o'sha kun qiyin kundir, kofirlar uchun oson bo'lmagan kundir. Alloh taolodan qo'rqib, mana shuni kelishiga tayyorgarlik ko'rishligimiz kerak bo'ladi. Birodalar, bu dunyo hayoti chivinni qonatiga arzimaydi. Nabiy sollallohdan sahih hadislarda keladi, rasul aytadilar, agar bu dunyo deydi, ichidagi hamma narsasi bilan chivinni qonatishalik qadri bo'lganida, Alloh taolo bu dunyo hayotidan kofirlarga, ya'ni ne'matlaridan bitta qush suv ichganchalik miqdorcha ham bermasiz deydi. Ya'ni bu dunyo siz bilan men o'ylaganda zo'r narsa bo'lganida, kofirga men bermasdim deydi Alloh taolo. Lekin qarab tursangiz, dunyoda Alloh kofirga ham mo'minga ham beryapti. Balki kofirlarga ko'proq berib qo'yapti. Arzimaydi bu dunyo fido bo'lishlikka. Ya ayyuhannas uttaqu robbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Ey insonlar, Parvardigoringizdan qo'rqingiz, zero qiyomat soati. Qiyomat soati oldidagi zilzila ulug' dahshatli narsadir. Akalar 5 ball bo'pti deydi. G'ichir-g'ichir qilib kelsa, vallohu alam hech kimi puli uyi ko'zga ko'rinmasa kerak. G'isir-g'isir qilib kelganda odamni oyog'i ham ishlamay qoladi. U bor yo'g'i bir 3 ball, 4 ballik qimillash bo'ladi. Endi qiyomatda dahshati, qiyomatda zilzilasi bu oson narsa bo'lmaydi. Alloh taolo buyuk narsa deb aytayapti.
Qaçır, qaçır, qaçır bo'lib qolgan paytda nimangizni olasiz? Pulingizni olasizmi? Nimangizni olasiz? Joningizni olib tashqariga yugurasiz. Kiyimingizni ham qaramaysiz. Ya'ni mana shu yer qimillash insonning yuragiga qanday bir qo'rquv bag'ishlaydi? Dunyoda o'zi qo'rquv soladi, lekin qiyomatda dahshati Alloh taolay aytadi buyuk narsa deydi. Uni ko'rar kuningizda, ya'ni qiyomat kunida emizayotgan onalar emizib turgan bolasini unutar. Ha dunyoda ena bolasiga yuguradi, beshigini ko'taradi, beshigini quchoqlaydi. Yer qimillaganda bolasiga osiladi. Lekin qiyomat shunday dahshatki, emizib turgan bolasini tashlab yuboradi. Barcha homilador ayollar o'z homilasini tashlab yuborar. Odamlarni mast, alas holda ko'rursiz. Holbuki ular mast emas. Allohning azobi qattiqligidan, qo'rquvi buyukligidan aql qushlarini yo'qotib qo'yadi odamlar. Wala tahsabanna Allohu ghafilan amma ya'malu zolimun. Dunyoda sizga biroz zulm qilsa, haqingiz olib ketsa, haqingizni undira olmasdan, unga javob bera olmasdan ishingiz ezilib qoladi. Tuhmat bo'ladi. Ig'vo bo'ladi. Isbotlay olmaysiz, zulm ko'rasiz. Shunda mo'min odam nima qalbiga yig'ishlaydi, xotirjamlaydi. Oxirat boru deysiz. Chunki hech kim yo'q sizni talab qila oladigan. Kimga bormang, siz nohaq bo'lib turaverasiz. Adolat bormi deb o'radi odamlar? Bor adolat. Lekin adolatni faqat dunyoda bo'lishini kutayotgan odam adashadi. Alloh taolay aytayapti: "Ey Muhammad, siz hargiz Alloh zolim kimsalarni qilayotgan amalidan g'ofil deb o'ylamang. Qanday qilib bir fojir, bir fosiq yoki bir kofir peshanasini yerga qo'yib Subhan robbiyal a'lo deyotgan, yaxshi ko'rgan bandasini haqqini olib kelsa, Alloh taolay tashab qo'yadi deysizmi? Hayvonda hayvonda haqqi qolmaydi-ku qiyomat kunida. Qanday qilib mo'minda haqqi qolsin birodar? Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaykum tarfuhum wa fidatuhum hawa. Faqat Alloh ularning jazolarini ko'zlari dahshatdan qotib qoladigan qo'rqinchli qiyomat kuniga qoldirmoqda xolos. Sabr qilib turinglar, olasizlar haqqingizni. Aksincha dunyoda yeb ketganiga xafa bo'lish emas, xursand bo'lish kerak mo'min. Chunki nariyada ko'paytirib olaman. Chunki Alloh taolo qiyomatda bir bandani do'zoxga kirgizib azoblasa, Allohning haqqini yeganligi uchun azoblaydi. Gunohlarni qilganligi uchun Alloh Karim, Alloh Karim kechiradi, chiq deydi. Kel jannatga dedi, men kechdim haqqimni. Jannatning eshigini oldiga borganda, lekin mana bu odamlarda senda haqqi bor. Shular rozi qilib oldi. Ana shu kunda asqatadi shu haqlarimiz. Shuning uchun haqqingiz yeb ketgan bo'lsa, usta bo'lsangiz, ishlatib haqqingizni bermagan bo'lsa, arzimagan bahona topib. Yoki bermasdan cho'zib yurgan bo'lsa, ko'p ham siqilib yuravermang. Agar bu koinotda hayotning ikkinchi qismi deb ishonadigan bo'lsangiz, qarasang, yiyapti, haqqidan qo'rqmayapti hech kimi, zulmni qilyapti, ishib semirib chiroyli yashayapti. Ha, sizdan bitta xatolik o'tib qolsa, tesh chiqyapti bir etingizdan. O'zi kecha o'z aliy savdoda bir 50 so'm osh chiqib ketdi, indamay yeb qo'rdimda, bugun yomon chiqdi. 50 so'm o'tib ketsa, teshib chiqyapti bir etingizdan. Endi 50 millionlab yuborayotgan bo'lsa, teshib chiqmayotgan bo'lsa, birodarlar, xotirjam bo'laylik. Alloh taolo odil zot. Ularni qiyomat kuniga olib qo'yapti, deyapti. U kuni ular boshlarini osmonga ko'targan hollarida chaqirilgan hisob-kitob uchun chaqirilgan tomonga chopurlar, ko'zlari o'zlariga qaytmaydi. Ya'ni qo'rquv shunaqa bo'ladiki, ko'zi qatib qoladi odamni. Hamda dillari dahshatdan bombosh bo'lib qoladi. Bizni ham dilimiz dahshatdan bombosh bo'lib qoladi yer qimillaganda. Ush holatingizni eslang-da. Kimligingiz, nimaligingiz, familiyangiz, nech pulingiz borligi, qanaqa mashinangiz borligi, qaysi ko'chada turganingiz nechta esingizga kelmaydi. Mana shu dahshatdan yurak bo'shab qolishi bo'ladi. Lekin hali yer qimillash to'xtagandan keyin o'zingizga kelasiz. Chiqib ketaverib biz qara, hamma yo'q tashab. Takayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. As-sama'u munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Bas, agar sizlar kofir bo'lsangizlar, o'z dahshati bilan bolalarining sochlarini oqartirib, chollarga aylantirib qo'yadigan kunning azobidan qanday saqlanursizlar? Qiyomat shunday dahshatki, aql qushi joyida katta kishi emas. Yurgaydagi chaqaloqni qaritib, sochlarini oqartirib, yuzlarini burishtirib, yurgaydagi cholga aylantirib tashlaydi. Vaholanki bu aql yetadigan banda emas bu.
Bu hali gödek bu. Aklı yok buna. Lekin dahşat mana shunday qarilikka solib boradi ularda. U dahshatli kun sababli osmon ham yer ham yorilguchidir. Allohning va'dasi amalga oshguchidir. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, naq oyat o'qiyapmiz. Isrofilni bor yo'g'i bir marta dam urib qo'yishligi koinot nizomi buzilib, hamma yer ostin-ustun bo'lib ketyapti. Bu bitta mahluq. Endi Xoliq o'zi qanday qudrat egasi ekan? Bu bitta farishta xolos, bir marta puflab qo'yganligiga dunyo ostin-ustun bo'lib ketayotganda büyük kudret egesi bo'lgan Alloh o'zi qanaqa qudrati bor ekan. Biz mana shunday Allohni bandalarimiz birodarlar. Ana shunday Allohni ibodatxonasiga kelib peshanamizga yerga qo'yib turibmiz. Parvardigor, biz seni qullaringmiz. Sen bizni Robbimizsan deb turibmiz. Mana shu uchun Alloh yaxshi ko'radi siz bilan bizni. Fa iza nufiha fi suri nafhatun wahida va humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idin waqatil waqiya وَنْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَ اِذٍ وَاهِيَ Bas, kaçan sur bir çalinganida ve tog'u yerler, yeru tog'lar öz joylardan ko'tarilib bir-birlari bilan urup çalparchin bo'lganida. Ana o'sha kunda voqiya voqiya bo'lur, ya'ni qiyomat sodir bo'lur ve osmon yorilur. Tog' yer titilib bir-biri bilan to'qnashadi. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka yo'q. Bunday kirdikorlaringizni qaytingiz. Qachon yer zilzilaga tushib barcha narsa chirparchin qilinganida. Yawma tarjuful ardu wal jibalu fakanatil jibalu katiban mahila. U kunda yer va tog'lar titroqqa tushar va u tog'lar to'kilib turguvchi qum tepalarga aylanib qolar. Mana shu tog'lar qum bo'lib ketadi deyapti Alloh taolo. Va takunul jibalu kal ahnil manfush. Mana shu buyuk tog'lar titilgan jundek osmonda uchib yuradi. Bu qanaqa shamol bo'ladi? Qanaqa kun bo'ladi ki, o'rnidan qimirlatishlikka biz qodir bo'lmagan, shunday bir og'ir tog'lar titilgan jundek uchib yuradigan bo'lsa. Va izal biharu sujjirat. Dengizlar tandir kabi qizitilganda va suv o'rniga olov bilan to'lganida. Dengizni suvlari qaynab, olovni o'rnida turgandek bo'ladi. Va izas samaun fatarot. Osmon yorilganda, yoriladigan narsa yo'q osmonda. Yoriladigan narsa bir qattiq narsa bo'ladi. Sinadigan yoki yirtiladigan narsa. Osmonni qo'l bilan ushlab bo'lmaydi. Lekin mana shu osmonda Alloh taolo yoriladi, yirtiladi deb aytadi. Fa iza shaqqatis samao fa kanat wardatan kaddihan. Endi qachon qiyomat qoyim bo'lgach, osmon yorilib, jahannam haroratidan qizib ketgan teri kabi qizarib qolganida. Osmon qizarib ketadi issiqdan. Osmon yorilib, rangi xuddi tutundek oq, qizil, sariq boshqa ranglarga kiradi, ushlanib. Osmondagi yulduzlar larzaga kelib, yerga qulay boshlaydi. Dengizlar ularni tushishdan yorilib, qirg'oqlardan toshib ketadi. Va idan nujumun kadarot, yulduzlar ham o'z falaklarida to'kilganida. Qiyomat kunida oy bilan quyosh bir yerga keltiriladi. La uqsimu bi yawmil qiyama va la uqsimu bin nafsil lawama. Ayahsabul insanu allan najma idoma? Bala qodirina ala an nusawiya banana. Mushriklar qiyomat bor desa, oxirat bor desa, aytishardiki, ha bu chirib yo'q bo'lib ketsak, qanday qilib bu chirib turib olib ketgan jasadimizni yana Alloh tiriltiradi desa, Alloh aytibdiki, men qiyomat kuniga qasam ichurman. Va men malomatgo'y nafsga qasam ichurmanki, hech shak shubhasiz qayta tirilib hisob kitob qilinursizlar. Inson biz uni chirib tuproqqa alinib ketgan suyaklarini hargiz to'play olmas deb gumon qilurmi? Yo'q. Biz uning barmoqlarini ham tikilab joyiga keltirishga qodir bo'lgan zotmiz. Mana ko'p aytganmiz. Kriminalistika fan rivojlanganda insonni barmog'ini izi boshqa insonni barmog'imizga o'xshamas ekan. Lekin 1400 yil burun Qur'oni Karimda Alloh taolo barmog'ingni uchigacha to'lab qo'yaman deyapti. Bu Qur'ondagi ilmiy mo'jizalarga dalolat qilardi. Ikkita insonni barmog'ini izi emas, monovi barmog'ini mana barmog'iga iz o'xshamaydi. Endi tasavvur qiling. Nechchi xil variant, nechchi xil kombinatsiya bor. Hozir yashab turgan 7 milliard odamni 2 ga ko'paytiringda ana shu barmoqlardagi chiziqni kombinatsiyasini chiqarib ko'ring, matematikani tushunsangiz. Va odam alayhisalomdan beri qancha odam kelib ketdi? Qiyomatgacha qancha kelib ketadi? Bu kombinatsiya takrorlanarmikin? Balki inson oldida kelgusi hayotda ham fisq fujur, gunoh amallarni qilmoqni istab, qiyomat qachon o'zi deb qolar. Bas, ko'rgan dahshatlaridan ko'z qamashib,
osmondagi oy ham tutilgan holda quyosh va oy birlashtirilgan vaqtda ana o'sha kunda u inson u balo ofatlardan qayerga qochib qutulish mumkin deb qolar. Oy bilan quyosh to'qnashadi. Mana fizikani o'qisak yoki bir boshqa bir fan aniq o'qiydigan bo'lsak fanlarni mana shu yer shari aylanishligida agar bir sekund sekinlab qolsa quyosh tushgan joy kuyib ketadi deydi. Quyosh tushmagan joy muzlab ketadi deydi. Bir sekund. Endi agar bir sekund tezlab ketsa yerdagi betdagi hamma narsa ko'tarilib ketadi deydi. Sekundiga, millimetriga, mikroniga hisob kitob qo'yilgan mana shu dunyo qiyomat qoyim bo'lganda o'zini nizomidan buzilib chiqib ketadi. Jabbor Xoliq kelib osmon yerni o'zining qo'li bilan ushlaydi. Wa ma qadarullohi haqqo qadri wal ardu jami'an qabzatuhu yawmal qiyama was samawati matwiyatun bi yaminihi. Ular Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Butun yer qiyomat kunida uning qabzasi changalidadir. Osmonlar esa uning qudrat qo'liga yig'ilgandir. U zot ularning shirklaridan pok va yuksakdir. Biz uni arzimagan bir qismimiz. Mana shu koinot, 7 qavat osmon, osmondagi galaktika degan bo'lsak, bizi galaktikamiz hech narsa emas. Lekin qanchalik katta. Shularni hammasi butun koinot Alloh taolaning changalida bo'ladi deb aytilyapti. Alloh taolaning qudrati, Alloh taolaning azamati qanchalik buyuk. Yawma natvis samaa katayyis sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu va'dan alayna inna kunna fa'ilin. Alloh taolo nima yo'xshatyapti osmonni? Diqqat qilib turinglar. Palosni yig'ishtirib yumaloq qilib qo'yamiz, tikka qilib qo'yamiz. Yig'ishtirib qo'ydik deymiz. U kunda biz osmonni ham xuddi maktub yozilgan sahifani o'ragan yangliq o'rab birinchi marta qanday yaratgan bo'lsak, o'sh holga qaytaramiz. Bu bizning zimmamizdagi va'dadir. Albatta biz shunday qilgan o'tishdirmiz. Osmonda Alloh taolo shuni yig'ishtirib olib qo'yadi deyapti. Qayerga olib qo'yadi? Osmonda olib qo'ysa nima qoladi u yerda? Nizom buziladi. Osmon va yerdagi hamma o'ladi. Kullu man alayha fan va yabqa vajhu robbika zul jalali val ikrom. Yer yuzidagi barcha jonzot fonidir. Buyuklik va karam sohibi bo'lgan Parvardigoringizning yuzi o'zingina mangu boqiy qolur. Jamiyki tiriklar o'ladi. Faqatgina haqiqiy hay bo'lgan Alloh tirik bo'ladi. Bu vayron bo'lgan, ostin-ustun bo'lgan koinotga qarab Alloh taolo nido qiladi. Dunyoda tog'iylar bor. Haddan oshgan zolimlar bor. Mutakabbirlar bor, jabborlar bor, gapi ikki qilmaydigan amaldorlar, podshohlar bor. Polvonlar bor, boylar bor. Yer yuziga hukmronlikda da'vo qilganlar bor. Mana shu kunda ular qayerda bo'ladi? Mana shunday dunyo ostin-ustun bo'lib turgan paytda Alloh taolo butun dunyoni o'zining qabzasiga, koinot shuni ushlagan holda aytadiki, Buxoriy va Muslim rivoyat qilinadi. Osmonni Alloh ushlaydi, dedi Rasululloh. So'ngra yerni podshohlari qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani deb so'raydi. Hech kim javob bermaydi. Boshqa rivoyatda men podshohman, men jabborman, men mutakabbirman, jabborlar qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani? Mutakabbirlar qani deydi. Limanil mulkul yawm. Bugun mulk kimniki deydi Alloh taolo. Hech kim javob bermaydi. Chunki hech kim qolmagan. O'zi javob beradi. Lillahil vahidil qahhar. Yagona qahhor bo'lgan zotning mulki. Insonlar Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Odamlarga kibr qilayotganlar qayda qoladi shu kunda? Odamlarda taqdirni osonlik bilan hal qilib qo'yayotganlar qayda qoladi? Haddidan oshgan zolimlar qayerda qoladi? Mutakabbir podshohlar qayerda qoladi? Ey odam bolasi, nimaga takabbur qilasan? Nimaga kibr qilasan? Kimsan? Takabburlik qilgani kimsan? Axir asling najosat, qorning to'la najosat, qabrga kirganda to'la najosat bo'lsang. Axir sen siydi yo'lidan bir marta u yoqqa, bir marta yurga bu yoqqa yurgan bo'lsang, qo'lingda na bir o'zingni tiriltirish yoki o'ldirishing qo'lingda bo'lmasa, nimaga kirlasan? Insonni ya yo'qal inson, ma g'orraka bi robbikal karim. Ey inson bolasi, karim bo'lgan Parvardigoringa ibodat qilishingdan seni nima g'ururlantirib qo'ydi? Nimaga ishonyapsan? Nimaga ishonyapsan? Dunyoni menman degan podshohlaridan Namrud ana uhi va umid.
İbrahim Aleyhisselam Allah öldürüp tiltirad dese, men ham öldürüp tiltiraman dedi. Bor ikkita mahbus topib ke dedi. İkkalasi o'limga hukm qilingan edi. Mananı dedi öldüringlar, mananı qo'yib yuboringlar. Mana men tiriltirib o'ldirdim dedi. Allah o tiriltirishi öldürüşü bilan bunikini farqi bor. Şu Namrud'da Allah Taala birodarlar bir chivin bilan halok qildi. Mana shu mutakabbir shunday xor qildiki, rivoyatlarda shu chivin burniga kirib ketdi. Yana cho'loq bo'ladi o chivin. Chivin qimirlagan paytda oyoq kiyimlar bilan boshiga urishganida shunda chivin to'xtar ekan, shunda orom olar ekan. Alloh xor qilgani ko'ringki, xudolikni da'vo qilayotgan eng qudratli bo'lgan podshodi boshiga kirgan, burniga kirgan chivin boshiga oyoq kiyim bilan urishga sabab bo'lyapti. Alloh taolo xor qildi. Inson kibr qilishiga zarracha haqqi yo'q. Qalbida zarracha kibr bor odam jannatga kirmaydi. Walahul kibriya fi samawati wal ard va huval azizul hakim. Osmonlar va yerdagi barcha buyuklik yolg'iz unikidir. U qudrat va hikmat sohibidir. Rasululloh mana shu oyatni o'qib turib aytadilar. Alloh o'zini ulug'lab, men podshohman, men jabborman, men mutakabbirman, men azizman, men karimman. Payg'ambarimiz shu so'zni aytganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turgan minbar titradi deydi. Ya'ni bu mashhadda dahshatliligidan, Alloh taolaning sifatlagiligidan, bu holat ulug'ligidan payg'ambarimiz bergan mana shunday bir so'zlariga payg'ambarimiz minbari titradi. Payg'ambarimiz yiqilib tushamikin deb qo'rqib ketdim deydi. Abdulloh ibn Umar. Abu Hurayra rivoyat qilinadi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, insonlar mana shunday vayron bo'lgan holatda yerlar yorilgan, dengizlar qaylab tugagan, yulduzlar to'kilgan, osmon sidirlab tashalgan, tog'lar jundek uchib yurgan holatda payg'ambarimiz aytadi, shu holatda mahluqotlar qirq qoladi dedi. Abu Hurayradan, ya Abu Hurayra 40 kunmi deydi. Dedi, abayt. Unaqa emas dedi. Qirq oymi dedi. Abayt. Unaqa emas dedi. Qirq yilmi dedi. Unaqa emas dedi. Bu qirq yilmi, kunmi, oymi, ming yillikmi Alloh taoloning o'zigagina ma'lum bo'ladi. Birinchi nafqa cholingandan ikkinchi nafqagacha bo'lgan muddat Alloh bilgan 40. Va nufiqa fis-suri fasoiqa man fis-samawati va man fil-ard illa man sha Alloh thumma nufiqa fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sur chalindi-yu osmonlar va yerdagi bor jonzot o'ldi. Faqat Alloh xohlagan zotlargina tirik qoldilar. So'ngra u ikkinchi bor chalindi-da banogoh ular, ya'ni barcha xaloyiq qayta tirildi. Qabrlaridan turib Allohning amriga ko'z tutdilar. Inshaalloh ertaga bo'ladigan suhbatimizda surni ikkinchi marta chalish haqida suhbat olib boramiz. Insonlar qabrlardan chiqib qanday qilib unib o'sishliklari va mahshargohga qarab yurib borishliklarini o'tamiz. Aqulu qawli hada va astag'firullohu lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu vassalamu ala Muhammadi va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo o'zi bilgan 40 o'tgach sahobalar Ibn Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan 40 kunmi, oymi, yilmi deb so'raganida unday emas dedi. Ya'ni bu 40 insonlar vafot qilganlardan keyin bo'ladigan 40 oymi, yilmi, kunmi Alloh subhanahu va taoloning o'ziga yana ma'lum. Mana shu 40 o'tgach Alloh subhanahu va taolo Isrofilni tiriltiradi hamda unga surni ikkinchi marta tuflashlikka amr beradi. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yahissimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un wa nufiqa fis-suri fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahida fa idahum jami'un ladayna muhdarun. Ular faqat birgina dahshatli qichqiriqni kutmoqdalar xolos. U ularni o'limdan mutlaqo bexabar hollarida, ko'cha-ko'y va bozorlarda bir-birlari bilan janjallashib turganlarida olib ketar. Bas ular na biron nasihat qilishga va na uylariga qaytishga qodir bo'lurlar. Qiyomat soati kelib, farishta Isrofilning suri chalinishi bilan banogoh ular qabrlardan Parvardigorlari huzuriga hisob kitob uchun sug'urilib chiqurlar. Ikkinchi Isrofilning nafasidan keyin qabrdan chiqar ekan ular o'zlariga o'zlari aytadi. Ular
ey bizlarga o'lim bo'lsin. Kim bizlarni yotgan joyimizdan, qabrlarimizdan turg'azdi deganlarida ularga aytilur. Mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar rost so'zlagan narsa qiyomatdir. Faqatgina bir dahshatli qichirg'i bo'lar u banogoh ularning barchalari bizning dargohimizda hozir qilinguchidirlar. Inson o'lib ikkinchi marta tirilishligi mana shu ikkinchi nafadan keyin sodir bo'ladi. Ular qabrlardan chiqar ekan dunyoda qancha turganligi haqida bir-biri bilan so'roq savol qilishadi. Ta'rujul malaikatu var-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Farishtalar va ruh miqdori uzunligi 50 ming yil bo'lgan bir kunda, ya'ni qiyomat kunida u zotning huzuriga ko'tarilur. Bas, ey Muhammad alayhisalom, kofirlarning azor aziyatlariga chiroyli sabr faqat bilan sabr qiling. Chunki ular qiyomat kunini uzoq deb bilurlar, biz esa uni yaqinligini bilurmiz. Qiyomatni bir kuni 50 ming yilga barobar deyilyapti. Inson qancha yashaydi? 50 yil yashaydi, 60 yil yashaydi, bari 100 yil yashaydi. 50 ming yildan oldida buni qanday bir muddat? Qabrdan chiqarkan ular qancha turgan haqida bir o'ylanib qoladilar. Va yawma yahshuruhum ka'allam yalbathu illa sa'ata minan nahar. Ularni Alloh, ya'ni mushriklarni hisob kitob qilish uchun to'playadigan kunda ular bu dunyoda go'yoki kunduzi bir soatgina turgandek, yashagandek bir-birlarini tanirlar. Ya'ni qancha turdinglar desa, bir kun yoki bir yarim kun deydi. Kannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ular u qiyomatni ko'radigan kunda bu dunyoda go'yo bir peshindan so'ng yoki choshgoh paytida turgandek bir kun ham yashamagandek bo'lib qolurlar. Agar u kun emas, mana hozirgi kunimiz haqida fikr qilsak, mashada kim bo'lishdan qat'i nazar, nechiga kirgan bo'lishdan qat'i nazar, ozgina mulohaza qilsa, bir kun yashaganga o'xshamaydi. O'ylab ko'ringlar, 60 ga kirgan ham shunday deydi, bir uxlab turgan deyman deydi. 15 ga kirgan ham shundaqa. Insonning o'tgan umri bir kunga marzimay qoladi. Qiyomat kunida mana shu narsani u yaqqol ko'rib qoladi. Nahnu a'lamu bima yaqulun iz yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. Biz ularning aytadigan so'zlarini juda yaxshi bilamiz. Ularning eng to'g'ri yo'l tutgan donolari bir kungidan turdilar deydi. Biz hozir nima haqida gaplashyapmiz? Go'rdan insonlar ikkinchi marta tirilib chiqar ekan, sur ikkinchi marta cholinganda chiqib turib ular nimalar haqida bas qilishligi, nimalar haqida so'rash haqida gaplashyapmiz. Qabrdan chiqib qancha turdik dunyoda deydi. Desa bir kun yoki bir yarim kun deydi. Yoki bir soat deydi. Vaholanki 60 yil, 600 yil ehtimol 1000 yillab yashagan odamlar bo'ladi. Dunyo hayoti ozgina. Ad-dunyo sa'a faj'alha ta'at. Dunyo bir soatlik hayot deydi. Bir soatlik hayot. Mana shu bir soatni to'atga, ibodatga aylantiringlar. Ya'ni bir soat qiyinchilik, keyin yaxshi bo'lib ketadi desa, bir soat sabr qiladi. Ozgina sabr qilib o'tib ketadi deydi, sabr qilinadi. Bu dunyo ham mana shu bir soatlik mashaqqat. Bir soat sabr qilsa o'tib ketadi dunyo. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'alil adin. Ular aytdilar. Yerda qancha yil turdinglar dedi Alloh. Ular javob berib aytishdiki, bir kun yo yarim kun. Sanab turguvchi farishtalaringdan so'ra. Alloh dedi, agar sizlar biladigan bo'lsangizlar, dunyoda juda oz turdingiz. Ya'ni sizlar abadiy deb o'ylagan hayot aslida juda oz narsa edi. Yoki sizlarning gumoningizcha, afa hasibtum annama xaloqnakum abatan, Alloh so'rayapti bizdan. Yoki sizlarning gumoningizcha, biz sizlarni behuda, ya'ni dunyoda sizlarga biror vazifa bermasdan, oxirat hisob kitob qilinmaydigan qilib yaratdik-ku. Sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Undoq emas. Bekarga keldinglarmi dunyoga deyapti. Dunyo abas, o'yin kulgi, bekarchilik emas. Allohga qasam, albatta bir kun qaytarilamiz. Allohga qasam, albatta bir kun o'lamiz, bir kun ko'milib yerdan qayta albatta chiqamiz. Ikkinchi nafqa bilan yer yoriladi. Insonlar yerdan xuddi o'simliklar o'sib chiqqandek chiqishni boshlaydi. Birinchi bo'lib qabri yoriladigan kishi Nabi sallallohu alayhi vasallam bo'ladi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat kuni
Odam farzandlarining sayyidi men bo'laman. Birinchi bo'lib mening qabrim yoriladi. Birinchi bo'lib shafaat qiluvchi va shafaati qabul qilinuvchi men bo'laman. Insonlarni mana shu osmon yer titilib yo'q bo'lib ketganidan keyin, yer tekis holatga keltirilgandan keyin qanday qaytadan chiqishligi haqida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan hadislarda, kitobda nihoyatda bir ajib, daqiq vosf keltirilgan. Alloh taolo insonlarni qiyomat kunida yerdan chiqib kelishligini nima yo'xshatadi? Wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladi mayyit. U shunday zotki o'z rahmatini, ya'ni yomg'irini oldidan xushxabar qilib shabonni yuboradi. Qachonki ular vazmin bulutlarni ko'tarib kelgach, biz uni, ya'ni bulutni chanqoq o'lik shaharga yog'dirurmiz. Bas unga suv yomg'ir yog'dirib, uning yordamida har turli mevalar chiqarurmiz. Demak, o'li yerga Alloh taolo yomg'irni olib borib yog'dirib, ko'katlarni chiqargandek, o'liklarni ham o'z joylaridan mana shunday chiqarurmiz. Shoyat eslatma, ibrat olsangizlar. O'lib yotgan yerga yomg'ir yog'adi, ertasi kuni kelsiz, ko'karib bir narsa chiqqan bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagandek, insonlar qirilib yo'q bo'lib ketgan mahshargohga, tekis bo'lib qolgan mahshargohga Alloh taolo shunday bir yomg'ir yog'diradi. Insonlar ko'katlar o'sib chiqqandek o'sib chiqadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar. Ikki nafha orasida 40 bor. So'ngra osmondan suv tushiriladi. O'liklar xuddi ko'katlar o'sgandek, ungandek unib o'sadilar. Insonni jasadida bitta bir a'zo bor. Shu a'zo yo'q bo'lmaydi. Insonni suyaklari, go'shtlari yoki boshqa a'zolari hammasi chirib yo'qib ketishi hech kimga sir emas. Lekin bitta a'zo borki, bu hech qachon yo'q bo'lmaydi. Bu arab tilida ujubud zanab deyiladi. Insonni umr qopog'onasining oxirida kichkinagina shunday bir suyak bo'ladi, arab tilida ujubud zanab deyiladi. Mana shu narsa hozirgi kundagi fanni aniqlashga qaraganda kuydirib ham bo'lmas ekan uni. Parchalab ham bo'lmas ekan, yo'q bo'lmas ekan. Agar o'xshashi mumkin bo'lsa, o'sha bir ko'katni urug'i deb qo'yavering. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, insonda bir suyak bor. Uni hech qachon yer yeb tugata olmaydi. Shu suyagidan insonni qayta tarkib topadi. Sahobalar, ya Rasululloh, u qaysi suyak deb so'raganlarida ujubud zanab deb javob berdilar. Osmondan suv yog'ganida yer yorilib, ana shu kas uch suyakdan insonlar degan qattatdan tilib chiqib keladilar. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun khashiyatan absaruhum tarhaquhum dhilla zalika al-yawmul ladzi kanu yu'adun. Ukunda, qiyomat kunida ular go'yo o'zlari sig'inadigan butlarga qarab chopishayotgandek shoshilgan, ko'zlari quyi egilgan, xorlik ularni o'rab egallab olgan hollarida qabrlaridan chiqib kelurlar. Ya'ni rost ekan payg'ambarlar aytgan narsa. Qur'onda aytilgan narsa rost ekan, hisob kitob rost ekan. Endi chiqqandan keyin bildi, endi nima qiladi? Endi bo'ynini egib, ko'zini yerga qaratib, xor bo'lgan holda keladi. Mana shu hayotda dunyoda ularga va'da qilingan qiyomat kunidir. Kofir, munofiq, fosiqlar xorlangan holda tirilib chiqadilar. Fatavalla anhum yawma yad'u'd-da'i ila shay'in nukur. Ey Muhammad, siz ulardan yuz o'giring. Chorlaguchi Isrofil farishta notanish bo'lgan bir narsaga, ya'ni qiyomatdagi kofirlar uchun dahshatli hisob-kitobga chorlaydigan kunda ular, ya'ni kofirlar ko'zlari qo'rquvdan quyiga boqqan hollarda go'yo yoyilgan chigitka kabi qabrlardan chiqib kelurlar. Insonlarni qabrlardan chiqib kelishigini ko'pligi chigitkalarga o'xshatyapti Alloh taolo. Saranja deb qo'yadi mana. Ba'zi mamlakatlarda chigitka bosganligini televizorda ko'rib qolamiz. Osmonni to'ldirib keladi. Agar biror ekin-tikin maydoniga kiradigan bo'lsa, ko'pligidan ekinni yeb halok qilishadi. Insonlar qabrlaridan go'yo dunyoda bosib ketgan chigitkalardek to'planib kelishadi. Bu uzoq zamonlardan beri kofirlar ishonmagan, munkirlar inkor qilgan haq narsa edi. Man yuhyil izoma va hiya ramim. Qul yuhyihal ladzi anshaha avvala marra va huwa bikulli xalqin alim. Utba ibn Rabiya Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam inson o'lib, suyaklari chirib yo'q bo'lib ketgandan keyin qayta tiriladi desa,
Ölüp suyagini hatta bir yumuşab eskip ketgan odamni suyagini olib qo'li bilan ezib uqalab Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mana shu suyak chirib turib og'ib ketgandan keyin kim tiriltiradi deb turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuziga qarab otgan edi. Kim tiriltiradi buni deganida Alloh taolo javob berdi. U bizga chirib bitgan suyaklarni kim ham tiriltira olur deb misol keltirdi-yu, ammo o'zini bir tomchi suvdan yaralganligi esdan chiqib qoldi. Ey Muhammad ayting, u chirigan suyaklarni dastlab bir tomchi suvdan paydo qilgan zotni o'zi yana qaytadan yaratib qo'yaveradi. Ya'ni odatda bir narsani birinchi marta qilish qiyin. Bir marta qilib o'rganib olganingizdan keyin takrorlab qo'yishlik oson. Bir yangi mashinani yoki bir yangi bir kashfiyotni o'ylab topish qiyin. Endi topganingizdan keyin yana bir marta takrorlab qo'yish oddiy narsa. Alloh taolaga birinchisi ham, ikkinchisi ham oson. Suv yo'g'ib ketgan, suv chirib ketgandan keyin qanday tiriladi turib, insonni aql olmayotgan bo'lsa, bu insonda aqli nutfadan yaralgan paydana bir eslab qo'ysin. Nima edi u? Shundan murakkab bo'lgan, puxta yaralgan insonni chiqargan Alloh taolo suv bo'lib ketgandan keyin qayta tiriltirishiga qodir emasmi? Bizni qiziqtirmaydi. Alloh tiriltiraman dedimi? Tamam. Biz iymon keltiraveramiz. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alloh taolo bir narsani qilmoqchi bo'lsa, shunga bo'l dedi, tamam bo'ladi. Osmon yer vayron bo'ldi. Alloh yerni ham, osmonni ham yangitdan yaratdi. Yerni Alloh taolo mahshargoh qildi. Qur'onda shunday dedi Alloh taolo. Mana biz ko'rib turgan yer titilib yo'q bo'lib ketgandan keyin Alloh taolo boshqatdan yaratadi buni. Endi bu safar yaralishida tog'lari bo'lmaydi. Pas balati bo'lmaydi. O'ydim chuqur bo'lmaydi. Likob singari tekis bo'ladi. Bu boshqa yer bo'ladi endi. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawat va barazu lillahil wahidil qahhar. Albatta Alloh g'olibdir va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'baro bo'ladigan kunda qiyomatda albatta intiqom oluvchidir. Osmon yangi, yer yangi, insonning yaralishi ham yangitdan bo'ladi. Hamma narsa yangitdan boshlanadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda rasululloh aytadilar, odamlar qiyomat kunida oppoq, hech qanday pasporti bo'lmagan, tep-tekis yer ustida tiriladilar. Palonchi davlat chegarasi, palonchining uyi, palonchining adiri, palonchining devariga degan gap yo'q. Tekis oppoq sahifadek tekkiz oppoq yer ustida tiriladilar. Zalika yawmun yawmun majmu'un lahu nas va zalika yawmun mashhud. U kun barcha odamlar to'planadigan va hozir bo'ladigan kun. Odam alayhissalomdan boshlab, balki undan burun nimaki yaralgan bo'lsa, qiyomat soatigacha kim yashagan bo'lsa, Alloh taolo hammasini bitta sur bilan o'ldirdi, endi ikkinchi surni nafqasi bilan qaytadan tiriltiradi. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Ey Muhammad ayting ularga. Albatta avvalgilar ham, keyingilar ham ma'lum kundagi belgilangan vaqtga shubhasiz kelguchidir. Keyingi oyatni qaraymiz. Mana qabr haqida gaplashganimizda shunday bir narsalar o'tdiki, qabrga kirganga azob bor ekan. Endi qabrga kirmaganlargacha cho'kib o'lgan bor, kuyib kul bo'lib ketgan bor, hayvonga yem bo'lib ketgan bor, portlab chachilib ketgan bor, ularga qanaqa muomala bo'ladi? Alloh taolo qodir zot. Aynama takunu yati bikumullohu jami'a. Qayerda bo'lmang, Alloh sizlarni hisob kitob uchun keltiradi. Kuyib kul bo'lib kulini to'rt tomonga chachib olsa ham, suvga cho'kib baliqlarga yem bo'lgan bo'lsa ham, hayvonlarga yitqichdagi yem bo'lib ketgan bo'lsa ham Alloh taolo aniq aytayaptiki, qayoqqa ketsanglar ham hisob kitobga olib kelib qo'yaman men dedi. Albatta Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Va yawma nusayyirul jibala va taral arda barizatan va hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Alloh subhanahu va taolo u kunda biz ulardan birortasini qo'ymay yig'dik. Hech kim qolmaydi. Hech kim qolmaydi. Bu odamlarni Alloh jamlayman deyapti. Hali hayvonlar ham jamlanadi birodarlar.
Hayvonni, hayvonda haq qolmay turgan paytda qanday qilib insonni, bandani bandada haq qolsin? Wa ma min dabbatin fil ardi wa la ta'irin yatiru bi janahi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay summa ila rabbihim yuhsharun. Yerda sudralib yurgan har bir jonivor, osmonda qanot qoqayotgan har bir qush xuddi sizlar kabi jamoalardir. Kitobda keyin hammalari Parvardigori dargohiga to'planurlar. Va izal wuhushu xushirot. Vahshiy hayvonlar ham bir joyga to'planib qolgan paytda. Inson ham yig'iladi, jin ham yig'iladi, hatto hayvonlar ham birga yig'iladi qiyomat kunida. İmam Buhari ve Müslim keltirgan hadislarda Rasululloh aytadilar. Odamlar qiyomat kunida qabrlaridan chiqib keladi, yalang'och, yalang oyoq, sunnat xatna qilinmagan holatda. Erkak, ayol, yalang'och, yalang oyoq xatna qilinmagan holatda chiqib keladi. Shu hadisni Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlarida oshonamiz, ya Rasululloh, erkak, ayol bo'lsa, yalang'och bo'lsa, bir-birini avratlariga ko'zi tushib bir noqulay holat bo'lmaydi degan biroz. Ey Oyisha, bu kun shunday bir dahshatli kunki, kishi g'amni kattaligidan yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Uni erkak ayolligi emas, yonida biroq borligini ko'rmaydi. Likullimri minhum yawma idin sha'nun yughni. Chunki ulardan har bir kishi uchun u kunda o'ziga yetarli tashvish bo'lar. Agar mumkin bo'lsa lillahil masalul a'la, qorni og'riyotgan odam o'sha mo'jizaga yetib olguncha ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Hech kim emas, hech narsa ko'rinmaydi. Maqsad yetib olish. U hali u jazo balo emas u. G'am kirib qolgan qalbi bilan qonniga. Shu g'amdan qutulishlik uchun hech kimni ham ko'rmaydi. Ehtimol ko'chaga yurganda kiyimiga qarar, bitamta odamda xafa qilib qo'yish edi, lekin g'am kirib qolgan paytda dunyoda jinday qonni og'rib qolsa hech kimni ko'rmay qo'yapti. Qiyomatda dahshat turgan paytda, jahannam ko'rsatilib qo'ygan paytda kishi yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Ularning qo'rquvi mana shu holatga kelib qo'ygan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytadilar, xaloyiqlar yerdan tirilib chiqib kelar ekan, ular yalang'och bo'ladi dedi. Birinchi bo'lib kiyim kiyiladiganlardan Ibrohim Halilulloh bo'ladi. Alloh taolo anbiyo, siddiq, shahid va mu'minlarni boshqalardan ko'ra avval kiyintiradi. Ularni bu sharmandalik, yalang'och holatda turishligi ma'lum bir lahzalargina davom etadi. Alloh taolo birinchi bo'lib mana shularni kiyintiradi. Endi bandalarda tilishligi qanday bo'ldi? Xo'p, mahshargohga kelishdi. Mahshargohga kelishdi kofir musulmona. Kimisi kiyimli, kimisi yalang'och. Ularni mahsharda turishliklari dunyoda yashagan holatiga qarab turib har xil bo'ladi. Hamma bir xil turmaydi. Oqsoqollarimizga bashorat. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kim islomda turib soch soqol oqarsa, qiyomat kunida mana shu oqargan soch soqollari u uchun nur bo'ladi. Ya'ni kim boshqa hadisda Alloh yo'lida qarisa, Allohni deb, Allohni dini deb yashagan bo'lsa, mana shu din yo'lida soch soqol oqargan bo'lsa, albatta u uchun qiyomatda nur bo'ladi. Agar banda tavhidda tursa, buni mashaqqatiga chidasa, kufr keltirmasa, islomda qaragan bo'lsa, qiyomatda nur bo'ladi dedi Rasululloh. Islomda 80 yashagan kishini Alloh taolo azoblagani hayo qiladi degan hadislar bor payg'ambarimizda. Islomda 80 yil umr ko'rgan kishi islomda shirk keltirmay, islomda talabiga javob berib yashagan bo'lsa, Alloh taolo hayo qiladi bu bandani azoblagani deydi. Namozxon tahorat bilan yurgan mu'minlar ham o'zlariga bir xos ko'rinishda bo'ladi. Hadisni o'qishdan burun mana oxirgi hadis. Hammamiz ko'rganmiz. Ot bo'ladi. Oyoq qo'llarini pastki qismi oppoq bo'ladi, peshonasida qashqasi bo'ladi. Nihoyatda chiroyli bo'ladi. U ot qorami yoki boshqa rangmi? O'sha to'ralar paychog'i oppoq, peshonasida shunday bir qashqasi bo'ladi, ziynat bo'ladi. Qiyomat kunida musulmon kishini tahorat olgan a'zolarida mana shunday nur taralib turadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Buxoriydan, mening ummatim qiyomat kunida tahorat asarlaridan peshonasi va qo'l oyoqlaridan nurlar chiqqan holda chaqiriladilar.
Ya'ni bu ummat tahorat qilar ekanmi? Tahoratda davom etar ekanmi? Peshanasidan nur, qo'l oyoqlardan nur chiqib turadi. Bu uni namozxonligini, tahoratda bo'lganligini va Muhammad alayhisalomga ummat bo'lganligini belgisi. Shuning uchun ulamolar aytadi, kim shu nurini doim o'zi bilan yurishligini xohlasa, doim tahoratli yursin deydi. Qiyinmi? Qiyinmi? Qiyin. Qiyin. Chunki qiyomatda nurga sabab bo'ladigan ishki, u oson bo'lmaydi. Islomda qaysi ish oson, aytinglarchi? Qarab turadigan bo'lsangiz, islom bizga nimani buyurgan bo'lsa, albatta nafsimiz yoqmaydi haliga. Uyqudan turgin kelmaydi. Roza tutgin kelmaydi nafsda. Hajga borib qilangiz kelmaydi. Qiynalib topgan pulni bergisi kelmaydi. Jahlini yutgisi kelmaydi. Kechirib qo'yishni xohlamaydi. O'zi imtihon bitta. Shu nafsingga yoqmagan narsani qilaverda. Demak, to'g'ri ish qilayotgan bo'lasan. Endi aksincha, nafsingga yoqqan ishni qilaver. So'rang nafsingiz nimani kusayapti. Shuni qilmang. Demak, to'g'ri ish qilgan bo'lasiz. Kofirlar yalang'och holda turadilar. Keyinchalik ular ham kiyintiriladi, lekin ularning kiyimi Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawati wa barazulillahi al-wahidil qahhar wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran va tagsha wujuhahum an-nar. Albatta Alloh g'olibdir. Va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'bora bo'ladigan kunda Alloh intiqom olguchidir. Ey Muhammad, u kunda jinoyatchi kimsalarni kishanlar bilan bog'langan holda ko'rasiz. Ularning kiyimlari qora moydan bo'lib, yuzlarini olov o'rab olgan bo'lar. O'tdan bo'lgan kiyim kiyadi ular. Ularda ham kiyimi bo'ladi. Hayotda qilib o'tgan ishlariga yarasha kiyim kiyadi ular ham. Xuddi musulmon kishi u kunda kiyim kiygandek. Alloh subhanahu va taolo mana shu moydan bo'lgan kiyimni kiyib, olovda ichida qolishlikdan Alloh taolo hammamizga panoh bergan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.